Dedem. Vay bana bu öldü. Hazır. Assalomu alaykum qo'chqor aka. Va alaykum. Eriz uydami? Yo'q, o'tili. Mashina shu yerda-ku. Buzilib qopti shekilli. Zapchas olgani bozorga ketuvdilar. Ya, bu arenda pulini 2 oydan beri to'lamagani yetmaganday mashinamni ham buzdimi? Qanaqa odam o'zi bu eriz, ha? Qorasini ko'rsatmaydi. Telefonni ko'tarmaydi. Voy, telefonlari eski qo'chqor aka. Antennasi bir oladi, bir olmaydi, ey o'lsin. Ertaga kela qoling. Ya. Mana bu bo'shini maksa u yoqqa, bu yoqqa yurmayman-ku, kelin. Men qaray. Ertaga hamma pulni olib tashlasin. Bo'lmasam portalga yozaman. O'zidan ko'rsin. Yaxshi, yetib oling qo'chqor aka. Uf. Chiqing adasi, ketdilar. Kim? Qo'chqormi? Ha? Ha. Chaqir menga, shoxini sindirib qo'yish shu bolani. Bor, chaqir. Bo'ldi-ya. Risolat. Ha? Chaqir qo'chqori menga. Chaqiraymi? Chaqir. Mana chaqir. Qo'chqor aka. Bo'ldi. O'zim gaplashib olaman, qo'yaver. Yo'rgildim, jo'ja xoroz. Maqtanganingiz maqtangan. Undan ko'ra borib qarzingizni to'lab qo'ying. Qanaqa odamsiz? Sizni deb yolg'on gapiraverib charchab ketdim. Sekin-sekin to'layman. Xo'pmi? Nima men senga? Hokimmidim? Qop-qop pul topadigan. Ko'rtursan-u? Zamon og'ir. Yana zamonmi? Zamonga nima qildi? Hamma mazza qilib yashayapti bu zamonda. Ahvolingizni qarang, qarang ahvolingizni. Uy ahvolini qarang. 10 yildan beri remont qilmaysiz. Kira qilib yuraverasizmi mana shunaqa? Ha, bitta normalni, yaxshi ish toping. Qayerdan topishni? Qayerdan toping? Hamma yo tanish bilishchilik, mana pul bo'lib yotibdi-yu. Sizga bahona bo'lsa bo'ldi. Ko'p gapirmang-ya, o'g'ling qani? Xonasida. Shok kontent! Do'koni buzilgan tadbirkorlarga kompensatsiya puli to'lanmadi. Prokuratura va IIB nega jim? Sho'rbodring saytining muxbiri ushbu savolga javob topish uchun mutasaddi tashkilotlarga murojaat bilan chiqdi. Ammo bu javob bizni qoniqtirmadi. Shohruh, mashina yetarchivar. Demak. Ey, Shoh. Shohruh. Shok kontent. Ey, ularga kompensatsiya. Ey, mashina yetarchivar. Ey, adam. Yechik qulamingni. Buni ota kelganda chaqirgan, bilmaysan? Taqvarim, nima qilsam o'tdi? Nima gap? Buldozer? Buldozer emas, aka, hokerding. Amal blogerim, buldozermi? Nima qilsam o'tib o'tirib ol. Shu kontent, pantent deysan? Ishlab o'tirmay, yetgancha. O'tiring, o'tiring. O'tiring, siz yordam bering. Mashinani itarish kerak. Ha, 5 daqiqa vaqt ketadi. Shunda o'tiring. O'tiring. Mana shu o'tiringmi? O'tiring, o'tiring. Xo'p. Qarang. Hozir, hozir bir ish qilamiz siz bilan. Bir ish qilamiz. Nima yozding o'tdi? Buni qo'yavering. Why not? Xona vayron bo'ldim. Yordam beringlar. Odamlar, deb bering bo'ldi. Shuni yozamiz, men o'shang. Mana qara. Ha? Istmang yo'msan? Yo'q. Kecha ona senga bir achigan, bichigan ovqat berib qo'ymadimi? Yeb qo'ymadingmi? Yo'q. Nega unaqa yordam beringlar? Shada. Xo'p, deng shuni, iltimos, shuni qilib bering bo'ldi. Xo'p, nima deng? Taqing. Voy dod. Xona vayron bo'ldim. Odamlar yordam bering, deb bering bo'ldi. Xo'p. Voy dod, xona vayron bo'ldim. Odamlar yordam beringlar deya. Xo'p, qani boshladingmi? Ketdimmi? Gapiraveringmi? Boshlang. Voy dod, xona vayron bo'ldim. Odamlar yordam beringlar. Ey odamlar, voy dod. Yo'q, ada, unaqa emas. Bu yurakdan. Nima deydi? Odamlar rahmini keltiradigan darajada qilib aytib bering. Voy dod, odamlar yordam beringlar, xona vayron bo'ldim. Chiqsa oxirda. Kerak. Ha? Bitta o'yna bering. Yomon o'yna bording lekin hozir. O'zim yig'lavering deb tursa. Seni ko'ribman. Nega o'g'lim unaqa musibat tushdimi boshiga deyman. Tavba qildim, astag'firulloh, unaqa bo'lmasin. Shunday xullas. Yig'lab, qishloqdan boshqa taraf qilib ber. Odamlar, yordam beringlar, xolim. Kerak oxirida. Lavlarim titrasinmi, qo'llarim yig'lab, ha? Tayyormisiz? To'g'ri.
Vaydat! Vaydat odamni yordam beringlar, xona vayron bo'ldi. Musulmonlar rasvo bo'ldi, musulmonlar yordam beringlar. Xona vayron bo'ldi odamlar. Top! Zor chiqdi. Yordam beringlar odamlar. Yordam beringlar. Bolam boshda yetar shuvar bo'lar. Bo'lsa yig'ib olasizmi? Yangi mashina beraman qanday? Qachon yangi mashina olasan? O beraman, ishlarim yaxshi bo'lib ketsin. Bo'ldimi? Shundaqamidi? Rol o'ynatdimi Nizada? Ishonib ketdim, yuraklarimiz qorziyada. O'xshadimi? O'xshadi zo'r. Endi qarang, to'xtang, eshitamiz endi. Qani qo'ychi. Shokkanter, to'g'ri bizga tadbirkorlarga kompensatsiya puli to'lanmadi. Vaydan odamlar yordam beringlar, xona vayron bo'ldi. Siz bilan nima? 30 ta 40 ta odam hozir o'xshayapti-ku, hamma baravar yig'ib. Endi shunaqa patpichka yig'masa bo'lmayapti-da yada. Qo'ying. Qilada qala. Bu portlaydi. Hop. E mana shunaqa bir aqlli o'g'lim borligini bilmagan ekanman. E shunaqa bir aqlli bola tug'dirganini bilmay qolgan ekanman. Bekorga sochlari tikki-tikki bo'lmagan ekan-da. Ya challenge qiling. Qo'ymar bu o'g'lim. Sochlari kada gap yo'q. Ketdik endi mashina itamiz. Yur mashina itamiz. Shu savat bola qolsin tez-tez. Bu video chiqsa boraver qala. Internet bang bo'ladi. Ko'rasiz. Ha, jama, ha. Ha, shoq itam. Risolat itamizdan bo'qadiganmisan? Adasi. Tezroq qattiq-qattiq bo'l. Omaypa, qayerda bo'lsam ham qarishmasiz chunda. Ada. Qarashmasam ustursam berasanmi? Qo'shni chiqida pul so'rash uyat bo'ladi, naympa. Aynan. Buldozer. Qotdi, paka. Yaxshi borib keling. Taksilar bor, taksilar. Любой точкага qizlar to'g'irib qo'yamiz. Voy qizlar, qatki ekan. Dushbaga. Qancha? 12 ming. Voy voy, na muncha qimmat? Uzoqda. Ey, yur, undan ko'ra Yandex chaqiramiz. O, 10 mingga borib qo'yma, ikkalingizga 5 mingdan tushadi. Shu Yandex chiqdi-yu, bozorimiz kasod bo'ldi. Keladi. Yaxshi. Ye. Ana. Negativ keldi. Ha, mushkitorlar. Qanday? Assalomu alaykum. Ya? Jumash qalay? Bittingiz kelib qoldi. Otavarlar gaplashib o'tirgan ekan. Bolasi ketibdi. Ada? Siz o'g'il bo'lishni xohlaganmisiz, qiz bo'lishni xohlaganmisiz? Desa, adasi nima dedi desam, "Bola, men damoni shu qo'ldim." dedi. Ey, Jumashka, eshitdingmi? Yo, tushunmadingmi? Eshitdim, eshitdim. Ha. Ko'rmaysanmi konkurentlarni? Bozori sindirib yotishibdi. Men ham Yandex taksiga o'tib ketsammikin? Foydasi yo'q, o'ylama, foydasi yo'q. Ham yotamiz biz shuni. Mana poliya. Hali qarab turinglar, tepadiklar bor-ku. Kirani ham qo'lga olishadi. Hali mana yetdiksanlar. Tepadiklarni qiladigan ish yo'qmi? Ha. Tepadiklar qatta soqo bo'lsa, o'shaqa burun tiqaveradi. Shundaymi? U sam bilan bizga o'xshagan odamlar kosasi oqarmay yuraveramiz. O, jiyan, qaqqa deb. Ey, o, jiyan. O, jiyan, buyoqqa. Qaqqa. Gorkiga. Gorkiga? Ha. O'tir. Qancha bo'ladi? Ha, berasan-da, qancha bo'lardi? Faqat oldiga o'tir, xo'pmi? Yo'lda papuchkil bo'lsa olib olamiz. O'tir. Oldiga o'tir. Bo'pti, mushkitorlar. Zerikmanglar. Bu yoq mana poliya. Uzr. Jumash aka, Yandex, Yandex dis. O'zimizni ko'rib ketdi-yu. Pandaringa biz. Ko'rmaysan kap? Shu yo'lni qara. Ashan tekislab qo'ysa bo'ladi-yu. E? Biz sotayotgan har bir litr benzindan bular soliq olib qolishadi. Shu qayerga ketadi? Ha? Desam, o'zi, qayerda shu pul? Butun to'ppa-to'g'ri yashab kam hokimiyati cho'ntagiga. Agar men hokim bo'lganimda ukam, mana shu yo'llar bor, yo'llarni
6 sekunda tek siqib qolgan bo'lardi. Ha-ye. Mana ukam oddiy misol. Shu yo'lni bulatiradi-ku. To'g'rimi? Ajratiradi. Bulatchi bulat. Bular asfaltdan urib qolishyapti. Ey, non hisoblar. Insof nol ukam, nol. Ha parasana qarang, parasana. Voy, bugun chissachi bu bir oydan o'chib ketadi. Bir oydan o'chib ketadi. Kraskani pulidan ham olib qolishadi-da, menimcha. Ha, ana bu. Masha, reshotkaga nima kerak bor ukam? Nima kerak bor reshotkaga? Bu yerda soqa qilishdi. Kimdir dachasi bitadi. Shundan keyin kimdir o'g'li bilan turadi. Kimdir yengi mashina oladi. Nima bor aka? Tezroq haydang. Ne baqirsan menga? Tug'osanmi? Tanirovkaga qora ham puli yetmaydi. Hokimiyatdagilar hammasi 100% beton. Hamma monopoliya, hamma korrupsiya. Agar Baqodro tanishing bo'lmasa-chi? Mana ish kirasan, mana. Mana. Я не понял, вы что себе позволяете, молодой человек? Извините. Магазин кирмадым, машинам ёл чекиге койдым. То магазин кирип чыккынымча, ким депти ярамас келип, али номерим расымга алып, гей юбарды деп ата. Билесиңби, үй канча штраф келди? 600 000 келди, 600 000 сом. Кото ханамда адамам шунча пулли. Отты каласы штраф солар экенсен. Hamda shahar yo'llarini ham shunga yarasha moslab qo'y. To'g'rimi? Shaharda yomg'ir yog'sa-chi? Bir kun yomg'ir yog'sa, umuman yurib bo'lmaydi. Umuman yurib bo'lmaydi. Venetsiya xijolat. Svetofor qarang. Svetofor. Lampochkasi kuygan. Yangi lampochka qo'y, kerak bo'lsa svetofor o'zini almashtir. Uyqusi kelyaptimi? Ko'rdingizmi? Agar hozir mana shu ko'chada lampochkaning chirog'i yoqib bo'lganda, yop-yorug' bo'lgan, uyqusi kelmasdi. Yo'q, qo'y chiroqlarni sar bilan ko'cha yo'r bo'lib tursin, bo'lsin, bo'lsin. Mani hokim qil. Mani hokim qil. O'zim bilaman nima qilish. Ash Toshkentnichi gullatib, yashnatib tashardim. Bir oy qolmasa. To'g'rimi, singlim? Мужчина, я только сегодня прилетела из Москвы. Я вас вообще не понимаю. Rahmat. Shuncha gapni kim gapirdi? Спасибо. Assalomu alaykum onaginam. Va alaykum assalom. Soat 12 bo'ldi. Nima qilib o'tiribsiz? Avtobus ham kelmasu. Taksiga pulim yo'qda. Nima qilay? Ha, onajonim, ha, o'tiring, men o'zim borib qo'yaman sizni. Proyezdnoy o'taradimi? Ha, o'taveradi onam. Kamiga duo qilib qo'yarsiz? Ha, xo'p. Ya keling onaginam. Qayerga haydang onam? Taqdir ko'chasiga. Toshkentda shunday ko'cha bor ekanmi? Sen yuraver, yo'lni o'zim ko'rsataman. Bo'ldi, hop. Qani ketdik bo'lsa. Bismillahirrohmanirrohim. Onaginam? A bugun uyda bir tovush xora qilar ekansiz-da? O'zing tovuqsan. Bu xoroz. Ha? Yo'g'e? Abu, xorozga bu qafas tolli qilmaydimi onam? Hozir siqilgani bilan ozodlikka chiqqandan keyin qadriga yetadi. Yomon gapirib qo'ysa onagina. To'g'ri gap. Qayerga yuring hozir? Mana shu yerdan o'ngga burul. O'ngami? Shu yerdanmi? Voy, onaginam, bu
bu şaharda hani şunaqa joylar bormi? Oy o. Ashotlarni bir chiroyli qilib obod qilib qo'ysa bo'lmaydimi, ha? Hokimiyat qaq qaravatdi. Osonmasdirdi shuni qilish. Onajon, bitta qo'l qo'ysa bo'ldi-da, onam. Hamma yo Guliston obod. Bularni o'zidan kelsa, o'zi ishlagisi kelmaydi bularni. Agar men shularni o'rinda bo'lganimda o'zim bilardim nima qilishni. Oyo! Ona gənəm? Abi villə dəhşətmi villə? Hə, də. Abi şəhər mərkəzdəki həyətəm xəjalatı onam? Hə, onam. Hə. Abi ona canım dua qımısmı? Karalik, istən çıxdı da. İlahamin. İlahamin. Hamma niyat maqsadlaringa yetib yurgin. Alloh akbar. Ha onam. Ha villalaringizdan. Sog' bo'ling. Risolat. Risolat. Choqovor. Ikkita tuxum tisasigan qovurur. Qaytaman. Raispo? Oling, tagida qolsin. Xullas, gap bunday. Mana bu devorlarni oqlab, tomlarni qizilga bo'yash kerak. Xo'p bo'ladi, Raispo. Keyin lozim ham yozish kerak. Qanaqa? Qanaqa? Shayer! Labbay, rais bua! Lozim o'ylab top! Xo'p bo'ladi! Persiya quyoshimiz! Sensan! Onamiz! Tasanno! Tasanno, rais bua! Ofarin! Mana shu so'zlar uchun, rais bua! Qo'y, qo'y! Rais bo'l, hozir meni emas. Siz shoir bo'lishingiz kerak edi. Bravo! Bravo, rais bo'l. Siz genisiz. Genisiz. Oye, uyga ketaylik. Pos ketolmaymiz, bolam.
ish tugataylik. Qora qarab turishibdi. Ana u galstukda qan odamlar kim? Ular odam emas, bolam. Ular amaldor. Ishlab charchagan bo'lsangiz kerak, rais bu. Hech nima bilmaysiz. Yashira. Когда в Чиланзарском районе дадут горячую воду? Чуарачи махалла одамларге кашан ер берас? Вада изи бажарас мы? Почему в парке локомотиве такие быстрые качели? Скажите, пожалуйста, когда построят ветеринарную клинику? Мана ты чхо иля? Мана ким не дружит вас алла, Каче! Мана! Ko'rib qo'yinglar hokim turadi. Bir soatdan beri kutaman. Ishga kech kelgani uyalmaysizmi? Ha? Nayibbi? Siz nima qilasiz bu yerda? Tovba. Tag'in televizorga chiqib intervyu berishadi. Tong saharlab ishlayman, kechgacha ishlayman. Uyalinga kech qolgani. Nayibbi? Biz siz bilan 40 yillik qo'shnimiz, ha? Ha? Bilasiz-ku, 6 o'nsdan ertalab vaqtli kirga chiqib ketaman. Qanaqasiga qo'shni bo'lamiz? Siz zoti olinglari, biz qora xalqi oldiga borarkansizmi? He, gap aylantirmasdan mahallani qachon asfal qilib berasiz? Chinni ayting. Ha, Naima qurbonimni. O'zingizni bosing. Shukr Sobitovichni ertalabda mazalar bo'lmayapti. Risolat? Bu sizlar gap o'ynayapsizlar bo'ldi. Nima? Aytdim-ku, mazalari bo'lmayapti. Shukr Sobitovich, yuring. Yuring. Bir daqiqaga ketdik. Men senga nechta marta dedim, bu yarmog'izga qo'shilmagin deb. Hamyor rasvosini chiqaradi. Assalomu alaykum. Shukr Sobitovich, boshingiz qattiqlatdi edimmi? Nima bo'ldi? Ovoz qattiqmi hozir? Men kecha ichmagan edim. Nima unaqa kiyindimanmi? Mamam nimaga menga o'tib qoldi? Shu yoshligimda bir shu yotirmayman, patta degan la'natda. Xotira ketibdi-yo. Zato menga yoqadi. Shaxsiy kolleksiyam uchun yana bitta eksemplyar, maylimi? Qo'chqor aka, oyni boshida 2 million berdim-ku. Yana berma 2 millionni, sabr qilib tursangchi bundan. Sekinroq, Shukr Sobitovich. Hamma yoqda kameralar. Shukr Sobitovich, sizga nima bo'ldi? Doktor chaqiraymi? Xolasiz, majlisni ham qoldiramiz. Qoldiramiz. Men bilan nima unaqa gaplashyapsan? Onang kelib ketdimi? Yana gap o'rgatib ketdimi? Menga qarang. Bizni mahallani qachon asfalt qilib berasiz? Menga qarang, Shukr Sobitovich. Shunda qo'l qo'yib bering bo'ldi. Hammasini yesib qo'yamiz. Yo'q. Oldin binoni ta'mirlaymiz, keyin asfalt qilamiz. Ta'mirlasangiz ta'mirlang, lekin asfalt qilib bering. Asfalt qilib berishingiz kerak. Menga arzidan gapirmanglar, xo'pmi? Ana hokim gapiring, deputat gapiring, portal yozing. Men nima aloqam bor man? Portal? Portalga mana ko'ring, yozor bu yozor qo'llari shilinib ketdi. Foydasi yo'q, yo'q foydasi. Boring ye! Menga qarang! Shukr Sobitovich! Asfalt! Mana, nechta marta aytganman sizlarga. Hokimiyatni binosiga jinnixonadan bitta skoriyni dizur qilib qo'yinglar deb. Mana, любой payt kerak bo'ladi. Boring ye! Uni ko'rdim sannadan. Orqa eshik qayerda? Assalomu alaykum. Kimni qidiryapsiz? Mashinam qidirayotdim. Mana yo mashinangiz, xo'jayin. O'tiring. Mashmani mashinammi? Albatta sizniki. 2 yildan buyon sizni olib yuraman, tanimayapsizmi, xo'jayin? Yo'q. Dahshat u. O'zi yopildi-yu. Rostdan menikimi? Iya, albatta sizniki. Kalta berchi. Unda tutib turing. Mana. Bismillahirrohmanirrohim. Zo'r ekan-ku. Xo'jayin, o'zim ham borib qo'yardim. Eshikni yopar cho'ka jonim. Ey, baraka top. Bo'pti ke jonim. Ruxsat senga. Sog' bo'l. Ey! Au! Xo'jayin! Xo'jayin!
Maşinle mübarek basın şükürler. Yaşa var, kraket numara değil. Hey, çarşı var çarşı, çarşı. Ha, student. Yarın ders geç kalsam mı? Okey, huzur. Lüks tarifiye pulum yetmedi lekin. Hey, ukem. Ertaga assistent bo'lib kelsin-chi, buni vastrelnasiga ham puling yetmaydi. Hali stipendiya berishmadi-da, berishganda ham yetmasdi. Ey, o'tiraver, arzonroq olib qo'yaman, ukam. Maqsadga anu ta'lim vazirligida ishlaydigan odam emasman-u, hali studentlarning haqini yeydigan. Okey, siz ketavering, Yandex'dan Matiz Patiz kelib qolar. Kim kelib qolar? Matiz Patiz. Matiz Patiz. Matizin ya ya. Yeah. Aa. Kuş bu. Vakti bana başlasın yok. Hazır. Maşını ko'rsatsak, dokumentni ham so'ramaydi. Yo'l patrul xizmati xodimi kapitan Eshonov. Assalomu alaykum. Salomatmisiz? O'rta gvardiya xodimlari yaxshimi? Siz charchayapsizmi, yaxshi yuribsizmi? Uzr. Mana hujjatlar. Ko'rmasdan o'tib ketib qoldim. Ko'rmasdan. Shuning uchun ming bor uzr. Ming bor uzr, komandir. Mana hujjatlar. Ko'rmay qoldim sizni aka. Assalomu alaykum, hokim bo'. Assalomu alaykum. Men qachon to'xtatdim sizni? To'xtatmadim sizni, hokim bo'. Men ishga chalishib mashq qilaman. To'xtatganim yo'q, badan tarbiya. 1-2, 1-2, 1-2. Ko'rmay qoldim. Hokim va. Ko'rmasam o'tib qoldim. Yo'q, ish qilaqiz nakki. Hujjatdan ko'ring. Hokim va. Sizniki yo'q. Sizning ishingiz ko'pdi. Boshingiz aylanib ketgan, hokim va. Biz badan tarbiya qilyapman-da o'zim. 1-2. Yo'q, hujjatlarimni ko'ring. Menga qarang. O'rta komandir. Menga qarang. Yetganchim, buni kamerasi bor, ha? O'rta komandir, orqadan kelingmi, oldingizdan kelingmi? Orqadan ham kelmang, oldingdan ham kelmang. 1-2. O'rta komandir. 4. Mana, o'rta haydovchi. Bu yerda hech qilaqiz nakki yo'q. Ala. Qo'ying. Znak qo'tvordingiz-ku. Ko'cha bo'm-bo'sh. Hech qanaqa znak yo'q. Hurmatli haydovchi, oq yo'l. Safaringiz bexatar bo'lsin. Yaxshi yetib oling. Xo'pmi? Voy komandir. Voy komandir. Ey, chekinli. Bechara, body kamerasidan obluchenie bo'lgan shekilli. Oh, xudoga shukr, uyim kelib oldi, ha. Risolat! Eshikni ochib, nima qilib olding, ey? Qonni ochib ketdi, och eshikni, Risolat! Assalomu alaykum, sizga kim kerak? Vaalaykum assalom. Sen kimsan, qizim? Oyjon, dadajon, uyimizga xo'sh keling. O't bo'g'i. Risolat! Risolat! Assalomu alaykum. Risolat! Xo'sh kelibsiz. Vaalaykum assalom. Kim? Kim? Sen nima qilsan bu uyda? Nima deganingizni hokim o'zim uyim, ey hokim bor, haqiqat. O'zim uyim bu, hokim bor. Hocam bu ana o'zi kimdi uyimni buzgani? Hozir o'sha putuzuriz meni buzadi, kim uyimni buzadi? Voy, boshimda shukrlar bor. Uzr, hokim bor, uzr. Uzr, hokim bor, uzr. Ey, ey, ey. Voy, voy, voy. Voy, voy, voy. Voy, voy, voy. Voy, voy, voy. Shukunni kutib yashayapmiz, ko'zi qachon buzarkan deb. Ya yaxshiroq xarxasha qilaylik. Toshkent City'dan uy beradi. Men buzgani kelganim yo'q. Men sizlardan hol ahvol so'ragani keldim. Nima kamchiliklar bor? Nimadan qiynalyapsizlar? Men xalq bilan muloqot, men sizlarni ko'rgani keldim men. Shunday demay, buzgani kelmadim men. Bu vaqtda qiqir-qiqir chaq olasiz. To'xtang. Gaz pasayib ketadi. Hozir sizlardan o'chadi. Bola tars qilib. Hokimni shunday kutadim. Xolos, chaqir shikolad paketlarini. Hokim bor, ming bor uzr, ming qarab. Odamlar erda berda hokim uyma-uy yurib, xol-xol so'rayapti, ishonmagan. Yaningizni qarang, hokim bor. Nur ustiga ola nur. Qachon kelasiz shu bilan? Sen shu yerda yashaysan? Ya, aka, o'ylayver, vodnoy tug'ilgan joyim. Keling, bu yerga keling. Oh,
yaxshi bo'pti men. Yo'r paylasam. Bu ishni oqdi, oq. Mahalle yan barış gel. Eng hokim bo'l shosh tutdi. Hokim bo'l vaqtlar yo'q, to'g'ri? Rahmat. Mayli, qani. Ayting qani duo qiling. Yo'q, yo'q, o'zingizni. Siz uyni egasisiz, duo qiling. Ilohomning hokimi, tinchlik omonlik bo'lsin, sihat salomatlik bo'lsin, xotirjamlik bo'lsin. Xalq xizmati bilan hech qachon charchamang. Umringiz uzoq bo'lsin. Nimaki niyat qilgan bo'lsangiz, niyatlaringizga yetib yuring, hokim. Alloh. Ha, Hokim bo, men qaranglar. Boboda uyimizni buzmoqchi bo'lsangiz, bari hokim bo. Toshkent City'dan berasiz o'rniga. Podvallar bo'lsa ham mayli. Men qara onasi, uyimizda kim propiskada bo'lsa, qarindoshlar hammasini chaqir. Uchastka o'y tekshirgan kerak. Xo'p, davom, bigim. Ha, jonida. Yanmağız kempir. Kursatıp koymazsan ki küf suf kılışı. Assalamu aleyküm şef. Ha ha, men. Yo, hala bina hakimiyyatı balansdan çıkan yok. Lekin siz havatırlanmayın. Ha, tülüm uzun başım yedi. Kayvadanım hakim bulaman dedim ha. O şey binayam, atrafdaki hududam hemen sizki boladı. 100%. Demin oya. Ha, mana. Biz sizga binoni, siz bizga kreslani degandek, ha? Ha, rahmat. Bo'l, xotirjam bo'ling. Xo'p. Xo'p, shep. Xo'p. Bo'l. Tushunmadim. Voy. Voy. Tushunmadim. Ya toba. Xayrli tong, shukr sabetich. Odam ham shunaqa sovuq bo'ladi, men qo'chqor aka. Yomon tush ko'rdingizmi deyman, ha? Qani edi tush bo'lsa, qani edi. Nima qilsam ekan, ha? Nima qilsam deysizmi? Hamma ish sizda-ku, o'rtoq hokim. Navalim. Men qani,
Şu bontunun kanak tıkası da ye. Hemen yüreğine sıkınıp gitti. Bence bontunun hakimiyetleriyle zapt etip bugün bulardım. Kanak tıkası da hayran ben de. Yok. Siz halka yakın bulamam deyiz de ha. Yamansız ortak hakim, yamansız. Ha, aytken de Şükür Sabitiç. Ha. Hayalimden kurtarıp de hakimiyetimiz balansı da bitti. Taşlandık eski bina asıl yatıptı. Eski mi kereki yok. Eski kuruluş. Muamması cüda utkir. Halbuki turgan bitgani problem. Bu haligi ana yalmog'iz Naymani janjal qotgan ishimi shu? Ha, ana xuddi ana shu. Agar shu binoni hokimiyatni balansdan chiqazib yuborsak, hamma ish hal bo'ladi. Siz faqat bitta qo'l qo'yib bering. Qo'choriga qachongacha bering deyurasiz? Hamunda oling deyishni ham o'rganing. Risolat. Menga qaragini, qachon kabilni ulaysanlar? Asalla kabilni ulamasalaring biz asfalt qila olmaymiz-ku. Sim bersa ulaymizmi? Sim bermasa qotaxonasinikida ulaymizmi? Ekkallasiga. Hop, sizdan 5000 ishtirasiz. Nimaga? Prorabimiz har bir so'kinganga 5000 dan jarima belgiladi. Tur. Katta o'ynash mumkin emas. Sekroq. Narda o'ynash mumkin emas. Ha. Endi so'kisham zapret. Faqat shaxmatga ruxsat. Voy! Azor bo'pti-yu. Hamma omad shu bo'lib ketibdi-yu. Abu xo'jayinni shaltotirlar bilan tez kunda hammamiz belanadigan edamiz-ku. Qani yur. Obbo! Ana keldilar o'zlari. Qora qo'shqorga o'xshab dingillab kelishdi. Ha, yalqovlar. Kallanga hammanglar. Voy! Qachon? Şu yolda asfalt kibir eserle. Hakim sorursa ben demedim çoğu veremem. Ha? Hakim sorursa ben demedim çoğu veremem. Sen. İşçilerin koludan. Usu çıkan değil mi ama? Kimi yapatırsa ki ay betipli çıkan. Demek ki bizdeki bakırış odmanaki. Bana kuruluşlarına yapayım. Ha bu kuruluşlar obyekti bitirmese. Ha bize yolda kanak kılıp asfalt kılamız. Bari ne? Doktor. Sen ben. Ben yakını. Ben zor buldum. Abi üçünü tıkır, üçünü yapını çıktı ya. Sen kur. İyi de Umit. Kanak burası da şunlar sana. Assalamu alaikum. Wa alaikum. Wow. Risolat, vapşi açılık edip sana bugün. Kattan aldın mı yiyen kim mi? Şükür Sabitovich. Hamması joyida mı? Uzur, Risolat. Yo'g'i, kechiring Risolat, to'g'rirog'i kechiring Risolat G'aniyevna. Xullas, xabaringiz bor. Kecha o'tkazish kerak bo'lgan barcha uchrashuv va majlislarni bekor qilganmiz. Sababini ham yaxshi bilasiz. Quruvchilar bilan yig'ilishimiz bor edi, yoshlar bilan uchrashuv, mahalla faollari bilan majlisimiz, hattoki tuman xotin-qizlar qo'mitasiga ham bora olmadik. Meni eshityapsizmi? Shukur Sobitovich. Eshitmaganman onasi. Vujudim bilan eshitmaganman seni. Menimcha sal charchabdilar. Bir ikki kunda mo'g'olasizmi? Ye. Juda to'g'ri fikr. Rahmat sizga Risolat G'aniyevna. Qo'chqon ekan. Men juda yomon charchadim. Ko'zam tep ketdi, yomon ko'rsaydi menga. Shuning uchun ming bor uzr, sizlar o'zingizlar bir ikki kun shu ishdan amallab tursanglar-da, men uning ustiga bugun choyxonam bor edi, jumajgal edi. Shuning uchun ming bor uzr, Risolat. Yo'q. Hech qayerga bormaysiz. Ishimiz boshimizdan oshib toshib yotibdi. Reytingimizni ko'tarishimiz kerak. Bugun xalq bilan uchrashuvimiz bor, soat 5 da jurnalistlar bilan press konferensiya o'tkazishimiz kerak. Xalq bilan uchrashuvmish. Bundan ko'ra to'g'ridan-to'g'ri Efirga chiqib qo'yaqoling. Televideniyadami? Ha? Juda ham yaxshi fikr. Reytingimiz ko'tariladi. Qachongacha bu demokratiya o'ynamoqchisiz? Risolat G'aniyevna. Gapinglar bo'lgan bo'lsa uzr.
چپه جمعش وای جانی بزر نما بولدی یه نه کائنات محلسته اشکال چکته خلق باش کتر یپته آنه نما دیگندم سلگه بونه جایی ده خلق الیش گرک بارمز قدم تریلر Turing şükür sabit edin. Siz yürüyün diye yürüyün. Siz sal bu meydan. Tura kalin. O kap gitti adam. Siz bu kadar bomba çıkışın gerek mi kanı? Ben sal bu meydan. Hala gazdaki izavali kalkalı kapla uçuraşas. Yürüyün. O ney be? O da mı kıt kordis ku? Yine kança çutuşun gereksiz ge? Binage, komunikatse, otmagunça, mayollana, asfalt, la, mi, man. Hey! Salam mani kıt kordin bildi mi? O zini bakanaların bilen. Qachon kecha cho'zadan bu da? Voy, Naima opa. Jon Naima opa. Hovliqmang, hayajonlanmang. Sog'lig'ingizni o'ylang. Tez orada hal qilamiz. Ha? Ha? 2 oydan bir hal bo'lmagan narsa tez orada hal bo'ladimi, ha? Doim shu. Men aytgan bino mana shu. Shumi? Tandir, tandir deysanlar. Hayotdagi bahonalar topasanlar. Bildilaringmi? Bo'ldi, jon ketdi. Yo hoziroq mahallamizni asfalt qilib berasan, yoki bo'lmasam mana shu yerdan o'zimni tashlayman. Onay opa. من گذشت، توم گذشت کب، توم داد تاشی اوجیزه. وای، تاشی ما آذر. نه این پودام شرم داد کمی. پس گذشی. تاشی وریم، مایلیم، کرا. آت بله یور، آت بله. خاص. آت بله یور. السلام علیکم. السلام علیکم خاکیم بود. وعلیکم السلام. شخمت اون اینو اصلا کرد گیان شیوم دیم نه؟ یا بزد عیبیو. خوش. من اولارنو کتورم خاکیم بود. وای. Biz de ne yapıyor? Biz kuruluş mallarını kutuyoruz. Ulu yenge. Assalamu aleyküm. Ya, Şadman. Kaleysen. Yaşı. Ne bakıyorum sen? Şükür Sabitoviç. Ne madde geldiniz bu? Bana bu işe uyuz tayarlardınız o. Yok ya. Ha? Ben yapar nefse burada. Partalge yazamam. John Bey. Okey. Çünkü yapmam bu. Bizde bir yok. Kuruluş kampanyası. İşlem insan bu mesela Şadman. Şükür Sabitoviç. Ben gel olsa şu bugün o hamiyon tekstlerde şardım. Quruvchilar kommunikatsiyalarni o'tkazib bermayapti. Agar hozir asfalt deydigan bo'lsam, keyin bu bino chala qolib ketadi. Hozir, hozir. Shukr sabrigish, 1 minut. Shu bizga shu bosh og'riq kerakmi? Bu kerak emas, arzimagan bitta binoni deb shuncha negativ. Bu Shodman to'g'ri aytyapti. Xalqqa buni tushuntirib bo'lmasa, kim yomon, hokim yomon, hokimiyat yomon. Mana shu gap. Keling shuni balansimizdan chiqarib tashlaylik, qutulamiz. Ha, undan ko'ra shuni boshqa kompaniyaga beraylik qurilishi. Bu siz aytgandek oson emas. Yangi kompaniyaga bersangiz, yana yangidan dogovor qilish kerak. Yana tender o'tkazish kerak. Yana smetasini ko'rib chiqish kerak. 6 oy o'tib ketib qoladi. Xo'p, nima qildingiz bu bo'lsa? 6 sekund hal qilsa bo'ladi. Shunday qo'y qo'yib yuboring. Va nihoyat, zoti oliylari bizni mahallaga ham qadam rasida qildilar-da. Ko'rib qo'ying, qay ahvolda yashayotganimiz. Hamma yo kamlangan, turbala chiqib yotibdi. Hamma yo rasvo. Mana shu yerdan biz bechoralar har kuni qatlaymiz. Har kuni. To'p-to'g'ri gapiribsiz, Naimpa? Shuncha solni nima to'layapmiz? Mana men 1 yilda 5 marta xadoy to'g'latiraman men. Hokimiyat qayerga qarayapti? Siz mana kalaka qilyapsizmi? Ha? Ko'rsatib qo'yaman kalaka qilish qanaqaligini. Men sizni ustingizdan arz qilaman. Gazga yozaman. Keyin gaplashamiz, qo'chqoraga. Yerga boraman. Radioga, undan kattasiga, blogerga arz qilaman. Surat qaray. O'tirishimi qaray yarashgan, ha? Ugh. Mash o'tirishlarimni qaynanam ko'rsa edi, ha? Ugh. Megare. Hop. Qolni ochdimi? Ochdi, xo'ja. Qaysi restoranga qaydi? Ana qaray restoran. Restoranmish. Qayda nima qilaga? Zo'r somsa qiladi mana shu yerda. Somsa qora? Hazillashyapsan, xo'ja? Voy. Ne hazillashaman? Nima? Hokim odam emasmi? Xo'p bo'ladi. Hokim bu. Hop. Ol. Yigit! Yo'lni topa olmayapsanmi? A? Bari,
Google'da kıdırıp kur. Yaptı lan gelse taşı vereyim mi? Sen kıyı yapsın, ayağlarınızın popoları çıkamasın tanı. Bana kur kuyuyla, hamma yok bardak. Biz predel, halk narazı. Hakim buvamız ise, halk aman yola. Avu, hakim buva, hatta siz. Hayna hayna hakim buvamız, uslarda mazza kılıp cappuccino içip oturdular. Doğru mu? Maqosa. Salom Shohruh. Bu qayerdan qo'lansa hit kelyapti desam, sen shu yerda ekansan-da. Binafshaxon keldilarmi? O'zingchi endi jiddiy reportaj olmoqchi bo'lsan-da. Menga qara, g'ibachilik qilmasdan professional ishlasang bo'lmaydimi? Avval vaziyatni o'rgan, guvohlar bilan gaplash, ana undan keyin kamerangni yoq. Yetti o'lcha bir kesish kerak. To'xta. Qanaqa yetti o'lcha bir kesish? Sen bir yetti o'lcha bir keskuningcha boshqalar kesib ket bo'ladi, xo'pmi? Aql o'rgatma, jim. Bloging atomdan kuchli, lekin sen kuchingni o'tin yorish uchun sarflayapsan. Oldin odamlar dardini kimga aytishni bilmasdi. Gazeta, televideniye, radio qilmagan ishlarni biz qilyapmiz. Lekin senga o'xshagan g'ibatchilar shonimizga dog' tushiryapti. Championing bilan turdingmi? Ha? Buncha menga zaharing sochilsa, yo'llar eklaring kamayib ketgan bo'lsa, mendan nima? Menga layk emas. Menga haqiqat muhim. Hayparshor. Hayparshor? Binafsha! Nima? Bo'yim kaltaligi endi chiqishtirmay yuraversam shunaqa? Sani bo'ying emas. Aqling kalta. Ciao. Pare. من قدی لبه خوشین؟ مشت قطعه در سامسخانه بارید دی کم بلسن دی شکر سابیدویش شخرمز شون چلی تیز اوزگارت کندن حتی جی پیس نویگتالارم سوکم واری دیب اوزگار کت خمه یا دی وای وای ان قدی Hey, qara u zo'rku. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Ya va alaykum assalom. Abu professorlar kim mashinasi bu? O'zimiz yashadik. Voy Rostammi? Shukr Sobidovich, bular mahallasini wunderkindlar bo'lsa kerak. Yo, qaray, zo'rda. Siz ekologik toza avtomobil yaratmoqchimiz. Toza taxtadan qilingan. 100%. O? 100%? Ha? A benzinchi benzin. Benzinni o'rniga quyosh nurini ishlatamiz. Tabiatni bulg'amaslik uchun. Mashinamizning birgina kamchiligi to'kuchlanishi atigi 10 kilometrga yetyapti. Shu laboratoriyamiz yo'di. Agar laboratoriyamiz bo'lganda, bu muammoni ham to'g'irlardik. Abostrada to'garak, madaniyat uylari yo'qmi? Bizda sport va raqs to'garaklari bor, lekin ilmiy to'garak yo'qdi. Fizik ustozimiz aytishicha, bizni davlatga olimlar kerak emas ekan. Sportchilar bilan artistlar bo'lsa bo'ldi. Markazimiz bor edi. O'tgan yili uni ham bakshorlarga berib yuborishdi. Hamma yoqqa xat bilan chiqdik. Yosh olimlar ilmiy markazini ochaylik deb. Lekin foydasi bo'lmadi. Sizga ham bitta nusxasi. Zerikkanda o'qiyirsiz. May qara. Xudo xolasa, sizlarga bitta bino ajratamiz. Men o'zim so'z beraman. Xo'p. Kelishdikmi? Xo'p, rahmat. Barakalla. Shukr Sobitovich, tezroq. Jurnalistlar yig'ilib bo'lishdi, sizni kutishyapti. Asosiysi asabiylashmang, Shukr Sobitovich. Hamma savollarga og'ir bosiqlik bilan. Shuni taxmin iltimos sizdan. Shukr Sobitovich, savollarni hammasini o'zim tayyorlab qo'yganman. Mana, jinoyatchilikka qarshi kurashish, korrupsiyaga qarshi kurashish, yoshlarning bo'sh vaqtini mazmunli o'tkazish, eski mavzular. Mana, yuring. Jinoyatchilikka qarshi nima qilamiz? Kurashyapmiz. Korrupsiyaga qarshi. Kurashyapmiz. Ay, yoshlarning bo'sh vaqtichi. Kurashyapmiz. Oh, Qo'chqor aka. Nuqul mana shunaqa misoldan qolgan savollarni suqa berasiz. Hozirgi jurnalistlar unaqa emas. Ular aqqum. Kutilmaganda savol berishadi. Tayyor bo'lish kerak. Lekin hayajonlanmasdan javob bering, xo'p? Ilohim.
Allah bu işlendirir mi? Allah Allah. Kara. Git. Merhaba. Assalomu alaykum. Hurmatli aziz mehmonlar, sizlarni yana bir bora Toshkent shahar hokimligi binosida ko'rib turganimizdan bag'oyat xursandmiz. Shahrimiz aholisi, jurnalist va blogerlar bilan mana shunday do'stona muhitda muammolarni rosa do'stona masalalarni tusiga kirayotgani biz uchun quvonarli hol. Ijozatingiz bilan so'z Toshkent shahar hokimi Shukur Sobitovichga. Mamma. Marhamat. Sizni taklif qilamiz. Assalomu alaykum. Hurmatli azizlar. Toshkent shahrida muammolar juda ham ko'p o'rtoqlar. Men shu muammolarni biz shu muammolarni yechishga harakat qilyapmiz. Va yechyapmiz ham. Shu. Rahmat. Juddayam ajoyib nutq bo'ldi. Ajoyib. Mehmonlarimizda savollar bo'lsa, marhamat. Shoshmasdan, bitta-bitta savol bilan murojaat qilamiz. Kim birinchi? Qunduz aka. Men savol bermoqchi edim. Mumkinmi? O'zbekiston teleradio kompaniyasidan. Assalomu alaykum, Shukur Sobitovich. Aytingchi, poytaxt aholisi orasida jinoyatchilikni ko'rsatkichini kamaytirish bo'yicha qanday ishlar qilinyapti? Biz jinoyatchilikka qarshi kurashyapmiz. Korrupsiya borasida nima deya olasiz? Korrupsiyaga qarshi ham to'xtamasdan kurash olib boryapmiz, korrupsiyaga qarshi. Aytingchi, yoshlarning bo'sh vaqtini mazmunli o'tkazish uchun qanday ishlar qilinmoqda? Yoshlarni bo'sh vaqtiga ham qarshi biz qattiq kurash olib boryapmiz. Rahmat. Ruxsat bersanglar, men savolim bor, mumkinmi? Voy. Shoh. Endi men sizlarga o'g'lim tanishtirsam kerak. Qabr o'zim tanishtirmasam bo'lmaydi. Sho'rbodring saytining asoschisi Shohruh Qalandarov bo'laman. Savolim quyidagicha: nega qurilish obyektlarida xavfsizlik qoidalariga amal qilinmaydi bizda? Maylimi shu savolga? Men javob bersam. Mana yordamchim javob beradi. Shoh. Poytaxtimiz ko'chalarida kundan-kunga qurilish ishlari ko'payib bormoqda. Aksariyat bu ishlarni xususiy kompaniyalar amalga oshiradi. Kechirasiz-u, biz bu firmalarni ichki ishiga aralasha olmaymiz. Qanaqa tushunish kerak? Hurmatli mehmonlar, tinchlik saqlaylik. Men ham gapirsam maylimi? Bizni mahallalar qasha asfalt qilib berasizlar, ha? To'radan birganlaman. Gapirsanglar-chi, ha? To'g'ri. To'g'ri. Naima opa, bu savolingizga bunday javob yo'q ekan. To'g'rirog'i savolga javob yozib berishmadi deb qo'ya qoling, iltimos. Iltimos, meni eshitinglar. Binafsha Telegram kanali asoschisi Binafsha Asqarovaman. Assalomu alaykum. Biz bu yerga muammoni hal qilish uchun yig'ilgan ekanmiz. Bir-birimizni kalaka qilib yoki urushib o'tirishdan foyda yo'q. Bir yoqadan bosh chiqarib ishlashimiz kerak. Bu faqatgina hokimlikning muammosi emas. Bu barcha mahalla, har bir xonadon, butun shaharning muammosi. To'g'ri aytasiz, singlim. Yashang. Rahmat. Endi ruxsat bersangiz bitta savol bersam. Nahotki 3 millionlik aholi yashaydigan poytaxtimizda bolalar va o'smirlar uchun bittagina ilmiy markazga joy topilmasa? Yana qanaqa markaz? Yaqindagina 5 ta stadion,
to'rtta sport maktabi qurib berdik-ku. To'ppa to'g'ri. Hamma yoni sport maktablari bosib ketdi. Barkamol avlod deganda faqatgina jismonan sog'lom emas, aqlan sog'lom yoshlar ham tushuniladi. Sport maktablari ko'paygani nima sababmi? Masalan, mana Maluba mengim keladi. Shunga o'ylab turibman. Boks bilan shug'ullansammikan deb. Afsuski, sen haqsan, Shohruh. Agar Spartakiadalarda yutib kelgan sportchilarimizga kvartira va mashinalar, ilm-fan sohalarida yutib kelganlarga esa faxriy yorliq va idish-tovoqlar berilsa, biz hech qachon rivojlanmaymiz. Men ilmiy markaz haqida so'rayapman. Bizga bilimli yoshlar kerak. Fizika, matematika, robototexnikani tushunadigan yigit-qizlar kerak. Oq ko'ylak, galstuk taqib olib, ma'naviyat haqida vazxonlik qiladiganlar emas. Rahmat sizga, singlim. Bo'lar ekan mana, barakalla. Mana boy ertalab 3 ta yosh bolani ko'rdim, yigitchalarni, yosh bolalarni. Bular taxtadan mashina yasabdi. Taxtadan mashina yasab haydab yuribdi. Qoyil qoldim shu bolalarimizga. Barakalla. Mana shu bolalarimizga biz joy ajratmasak, qanaqa odam bo'ldik? To'g'rimi sizlar? Kechirasiz. Shukr Sabitovich, balansimizda bo'sh binolar yo'q. Nimaga yo'q? Ertalab menga dokument olib kirdingiz-ku, qo'l qo'yib bering deb. Hali Naimpani mahallasidagi binoni balansdan chiqarib olamiz deb. Mana shu binoni ta'mirlab, chiroyli qilib, ilmiy markaz qilib bolalarimizga beramiz. Risolat G'aniyevna, mana shu qizimizga mani telefonimni berib qo'ying. Rahmat sizga. Rahmat. Hurmatli do'stlar, mehmonlar, shu bilan ijozat bersangiz, yig'ilishimizga yakun yasasak, chunki Shukur Sobitovichni Vazirlar Mahkamasiga chaqirib qolishdi. Nima qilsanglar, quraveringlar. Bildingizmi? Bolalar bog'chasi qurasizlarmi? Yoki bo'lmasam qariyalar uy qurasizlarmi? Bildingizmi? Bizga faqat xabarlar. Tekis yo'ldan, Ravon yo'ldan borsang, hokim bu uyiga borasan. Ey, ey, risolat, bunaqa kelishmadi-ku. Voy, hokim bo'lish qiyin ekan-ku. Chidaysiz, bishkani qurpat ekan bu ish. Chidaysiz, chidaysiz. Chidamasam-chi? Ikkita yo'li bor. Yo chizni chizga qo'yib chidab ishlaysiz, yoki vazir bo'lasiz. Vazir? Yo. Yo, voy, undan ko'ra tinchgina ishdan ketganim yaxshiroq. Voy, qanaq qiriqlab yurganlarim-a. Tinchgina maza qilib. Payshanb kuni osh. Shanba kuni choyxona. Yakshanba kuni risolatdan chiqqanam mastavasi. Kimmi? Yo, siz emas, boshqa risolat. Nostalgiya. Bir yoshlikni esladim-da. Voy, Shukur Sobitovich. Hozir yangi davr boshlandi. Omadingiz keldi. Juda ham yaxshi paytda hokim bo'ldingiz. Rosa omadim keldi. Lekin to'g'ri aytyapsiz. Hamma hokimiyatda ishlashni mazza deb o'ylaydi, go'yoki jannat. Но на самом деле... Risolat, siz bo'lmasa necha yildan beri ishlaysiz hokimiyatda? 10 yil bo'ldi. 10 yil. Da. 10 yil. Ertalab 9 dan kechasi 12 gacha. Dam olish kunlari siz. Na oilam. Na farzandim. Na shaxsiy hayotim bor. Eringiz yo'qmi? Yo'q. Kim ham uylanardi menga? Xudoga shukr. Nima dedingiz hozir? Yo'q. Hokim bo'lganimga xudoga shukr deyapman. Sizga. Men ahmoq sizga dardimni dasturxon qilib o'tiribman. Odamni ustidan kulish yaxshi emas, Shukur Sobitovich. Risolat. Risolat. Xayr. Bitti gap, ebre gapiramsan. Yana hokimsan. Vazirliklar ishlaridan oldin sekin qochvorsanmikan? Qayoqqa qochvorasan? Shuncha ish turganda. Menga gapirdingizmi? Boshqa kimga gapiraman? Hech kim yo'q-ku. To'xtang.
من شو آوازی من قطع داری اشکن دیم من دیم وای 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 آنگی نم وای آنگی نم ستاب دومو آنگی نم آنه جانم من آنه جانم آنه جانم آنه جانم وای آنگی نم وای تابتمی وای خدا آنه جان التماس یعنی نمی یاد وارم من سیدن آنه جانم من از خانم یک قیتری ایسی خانم یک قیتری آیلم ساقندم بالا چکم ساقندم بلده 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 التماس سیدن قیتری منه بلده نمون چه حول قسم امنده نگه و بگلیسن اوزین که ارتکش حاکم بول سمده حاکم بول سمده دیگر همه نرسنه بلردن دانای دین که yo'llarni tekislashni, odamlarni oyligini ko'tarishni hamma narsani bilardik. Hamma gaplarimni qaytib oldim. Adashimman. Adashimman, onajon, qaytaring o'z xolimga. Nimasi, o'g'il bola? 2 kungina hokimlik qilib, darro to'banga tayandingmi? Onajon, menga qarang. Iltimos sizdan. Men sizga yalinib yolvoraman. Tiz cho'kdingiz, tiz cho'kim oldingizdan. Faqat meni o'z xolimga qaytaring. Aytganingizni qilaman. Nima desiz? Bu hammasini qilaman. Xo'p, unda kelishamiz. Sen odamlarning hayotini yaxshila. Xalqni duosini ol. Xalqning ichiga kirib bor. Ana shunda seni o'z holingga qaytaraman. So'z berasiz-a? Gapidan qaytgan nomard. Bo'ldi onajon. Kelishdik. Shaharni gullataman. Qurilishlarni hammasini bitirib, yo'llarni tekislab, obod qilib, xalqni duosini olib o'z xolimga qaytaman. Xudo xolasa. Xuch qorga nima qos ertalabdan taqillatibey. Uyquyamiz. 40 yildan beri hokimiyatda ishlayman. Birinchi marta faxriy yorliq olishim. Yo'q, mana shuni ko'rinadigan joyga osib qo'ydim. Qalay? Nima bu? Mana. Da joyning nomi. Shahar hokim o'rinbosari. Boshchasidan. Nima bu endi? Endi shu bog'chaga haligi qum maydoncha qurib beruvdik. Shunga? Hisob ish qilibsiz-da? O'z bilmay holatda. Yo'q, aslida san masol adashib qumni boshqa yoqqa to'kib ketgan ekan. Aha. Ortiqcha gap so'z bo'lmasin deb yaqindagi bog'chaga berib yubordik. Mana shunga. Ha, bu ham yaxshi. To'g'ri, to'g'ri. Yana kabinetni xolab qoldingizmi? Ha, endi bilasiz, qo'chqor. Ha, xalqi g'amida, ha. Hali kecha kunduz tinim bilmaysan, ulug' shoh deganlar deb. Ay, ivamas ichkinasdan. Kecha kunduz tinim bilmaysan, ulug' shoh deding. Yo, mayli-ku, lekin har zamon mana bu qog'ozlarga ham bir qarab qo'ying. Qo'chqor aka? Ha. Hamma shikoyatlami? Bo'lmasam-chi. Voy, toba qildim-e. Namchi ko'p bule. Siz hali bugungilardan xavotir olmang. Ha. Ertaga yana ko'payadi. Yo'g'i? Xalq bilan muloqot kunini ochiq deb e'lon qilamiz. Navbat va navbat birma-bir hokim buvaning yonlariga kirishingiz mumkin. Xo'sh keldi, 20 yildan beri turamiz. Propiskani xalq bering, jon hokim buva. Banka kredit olmoqchi edim, lekin ular garovga narsa qo'yish so'rashyapti. Aka, yangi biznes начинаю. Абсолютно yangi бомба. Shu siz narsam yo'q qo'yishga. Chet eldan investorov privezu. Mabodo sizda bankda tanishishlaringiz yo'qmi? Faqat malinki muammo yest. Ingliz tilini bilmayman. Shunga hokim bo'va.
qaysi o'quv kurslarini pasavetlaysiz? Shu o'rtamizni oldida, shu oynalar shundoq ko'rinib turadi. Hamma yoqi chinori kichasiga. Sani mahallamiz snosga tushganmish. Kvartirama, kvartirama charchab ketdi. Ya bo'lmasa, kitbek temirdan propiska haqqi bering, iltimos. Agar shu gap rost bo'lsa, menga Toshkent City'dan 3 xonali kvartira berasiz. Chinorning tagidan chopib tashlashga amaliy yordam bersiz. Siz nima mendan yutibsiz, gapirsiz-chi? Xudoya qoling. Iltimos, faqat bitta shartim bor. Derazalari Hiltonga qaragan bo'lsin. Apsi! Ana ko'rdingiz. Uf, charchadim, hokimni ham qiynagan. Uf. Kiring. Assalomu alaykum. Mumkinmi? Bu Mumkin. Kiring sinim. O'tiring. Meni ismim Janet. Kim? Janet. Janet, juda ham xursandman. Shukr Sopirovich Toshkent shahar hokimi. Xursandman. Bilasizmi, qabulingizga bitta iltimoscha bilan keldim. Eshitaman, Janet xonim. Ikkita qulog'im sizda. Sizdek odam qo'lidan hamma muammoni hal qilish keladi, to'g'rimi? Endi. Ana bari eshitib qo'yinglar-chi, nima ekan? Agar qarshi bo'lmasangiz, men sizga shukr aka desam. Shuxochka desiz ham bo'laveradi. Shuxochka? Yomonsiz, shuxochka. Hozir bir minut. Iltimos, hech kim kirmasin, men bandman. Janet xonim, eshitaman. Davom eting. Ochig'ini aytganda, nimadan boshlashni bilmayman. Boshlayvering, men bu yoqdan bir sekin-sekin amallab o'zimiz. Mayli, aytganim bo'lsin. Men bevaman. Juda yaxshi-da. Afsusdaman. Erim o'tgandan keyin ikkita bolam yetim bo'lib qoldi. Iflos odamiga xudo rahmat qilsin. Bolalarim ko'chada qolmasin deb salon ochgandim. Bir yil o'tar-o'tmasdan o'sha salonim bankrotga uchradi. Yaxshi ish bo'libdi-yu. Mani siqilmayin, Janet xonim. Tadbirkor ayollarni qo'llayveramiz. Bilasizmi? O'tiravering, Janet xonim. Shukr aka. Labbay. Shu masalada menga amaliy yordam bera olasiz-ku. Qanaqa amaliy yordam bo'lishi mumkin, Janet xon? Axir sizni uzun qo'llaringiz uzatgan joyingizga yetadi-ku, to'g'rimi? Ja, unchalik uzunmas-u, lekin chidasa bo'ladi. Bir gap aytsam maylimi sizga? Mayli, gapiring. Xo'p, qulog'im sizda. Hayotda rasmdagidan chiroyliroq ekansiz. Yo'g'i. Ha. Odam tenglar tortdingiz-u, Janet xonim? Men sizni juda ham aqlli deb eshitganman. Krasavchi. Yo'g'i. O'ta g'amxo'r inson deydi sizni hamma. Shukr aka, axir siz bir bechora bevaga yo'q demassiz. Voy! Voy sharmanda! Voy sharmanda! Ko'ppa kunduzi ya! Ko'ppa kunduzi! Hokimiyat kimlarni qo'lda qolib ketdi? Voy! Nima qilyapsiz? Ko'ppa kunduzi kino birovni uyida, birovni kabinetida, hokimiyatda, nima qilyapsiz? Voy toba! Qilib yurgan ishingizni qarang. Nima? Ha? Menga qarang, sizchi hamma narsani noto'g'ri tushundingiz, xo'pmi? Nimasini noto'g'ri tushunaman? A? Bill Clinton qanday qilib hokim buvani qo'lini olishini bildim. Yana bu ishingiz bankrot bo'libdilar. Tushundingizmi? Yordam so'rab kelibdilar hokimiyatdan, shaxsan mendan. Yordam bermoqchi. Ko'rdim. Men qanday yordam berayotganingizni. Ko'rdik. Sinim, chiqindi hujjatlaringizni kotibga topshiring. Men o'zim sizga aloqaga chiqaman. Ey sharmanda. O'tmetingga latta patta tashlab ol.
o'xshadim oysa? Ey, qoching. Mana bu yalmoqsiz kampir hammasini rasvo qildi. Hech qisi yo'q. Qani yana qaytib kela. Xafa bo'lmang. Qani ko'rsatib qo'yaman. Ey. O'tiring. Naimpa. Obbo hokim bo'yi. Endi bu yog'iga shartni mana men qo'yaman. Agarda mana shu ko'chamizni asfaltlash haqidagi hujjatga qo'l qo'ymasangiz, hozir bo'lgan voqeani bir soatga qolmasdan hamma saytlarga e'lon qilib boraman. Shantaj qilgani uyalmaysizmi, Naimpa? Hech narsa bo'lgani yo'q bitta. Yo'q. Bo'lgan bo'lmaganini jurnalistlar biladi. Bilasiz? Shukur Sobitovich. Ha. Hamma tayyor, sizni kutyapmiz. Nimaga? Bugun payshanba. Planyorkamiz bor. Ha. Hokimiyatga payshanba boshqacha ta'sir qiladi shekilli, ya? Naimpa, men planyorkaga bormasam bo'lmaydi. Ha, boring. Bemalol boravering. Kun uzi telefon raqamini nechidi? Kun uzi raqamini nima qilasiz? Ha. Bir yangiligim bor. Iye, u yangilikni birinchi sizga aytishim kerak. Nima yangilik ekan? Risolat. Siz bor bo'ling planyorkaga, men hozir ketishdan boraman. Xo'p. Kutyapmiz sizni. Bering dega hujjatlaringizni. Mana bu boshqa gap. Erkak kishi shatta-shatta qaror qabul qilish kerak. Qani qo'l qo'y. Eh, Naimpa, Naimpa. Mana, oling. Bo'shsiz. Rahmat, rahmat sizga. Katta-katta rahmat. Yaxshilaylar. Naimpa? Shu gap shu yerda qolsin-a? Qanaqa gap? Qayerdan ham kelib qoldi. Qo'chqar aka, qani? Ilohimi, tinchlik, tansiqati, xotirjamlik bo'lsin, yurtimiz ko'z tegmasin. Ha? Amin. Allohu akbar. Xushkirsizlar homiylar. Charchabsizmi? O'g'lasiz, sog'ligingiz qoladi, keling bor. Charchabsiz. Sizga charchabsiz. Shukur Sobitovich, eski yo'llarni ta'mirlash qanday ketyapti deb o'qchilar shundaymi? Ha. Anaqa. Eski yo'llarni ta'mirlash qanday ketyapti? Hamma yo'llarni tekisladik, hokim bo'l. Baraka. Hamma. Hamma velosiped yo'llarini? Velosipedchilarning rahmat deyishdimi? Yo'q. Velosipedchilar o'zi yo'q ekan-ku shaharda. Chilonzor 12 dafasi fuqarolardan shikoyat tushgandi, kechasi hamma yo'q qorong'i ekan, yurib bo'lmayapti deyishdi. Chiroqlar almashtirildimi? Almashtirildi. Bari. Xalq rahmat sizga deyishdimi? Yo'q, hokim bu rahmat deyishmadi. Nega? Aksincha, shikoyat yozishdi. Bu xalqqa nima kerak, men bilmayman. Avvaliga hamma yoq qorong'i, hech narsa ko'rinmayapti deyishdi. Chiroqlarni almashtirdik. Endi bo'lsa yana shikoyat yozishdi. Nima bo'pti? Hamma yoq yob-yoriq, kechasi uxlolmayapmiz deydi. To'ppa-to'g'ri. Bizning rayonda ham xuddi shu ahvol, hokim bu. Kechirasiz, qaysi rayonmi? Yashnobod. Ha, Yashnobod. Bolalar maydonchasi yo'q. Bolalar qayerda o'ynashsin deb arz qilishdi. Yap yangi maydoncha qurib berdik. Ko'rsangiz, ko'zingiz quvonadi. Shunday ishlab chiroyli. U qama rahmat dedim. Yo'qda hokim bo'l. Nega? Bolalarning shovqin suroni odamlarga xalaqit berayotgandi. Men tushunmayman, bu odamlarga nima yoqadi bilmayman. Kun tartibiga qaytamiz. Ha, qaytamiz. 5 yog'och, 5 bola, 5 qayrag'och ko'chalarida chiqindilar bilan bog'liq qandaydir muammo bor edi. Muammo hal qilindimi? Ha, muammolarni hal qildik. Yashang, chiqindilar olib chiqib tashladimi? Yo'q. Ko'chaning nomini o'zgartirdik. Ha? 6 qayrag'och, 6 yog'och, 6 bola mahalla fuqarolaridan hali ariza tushgani yo'q. Bo'pdasmi aka? Bir to'g'ilib qopsiz-da aka. Piyolani bu yoqqa bering. Ichida yo'q, baraka topib kiring. Buni baqvat-baqvat oladi-da. Ovqat deydi, qolib ketsin. Ol jo'lan ukam. Ol, ol, ol. Qani? Ey. Ye, assalomu alaykum. Bekorchilar, nima ahvol bu, ha? Ishlasanglar bo'lmaydimi, ha? Naimpa. Bugun Azim akamni tug'ilgan kunlari. Tabriklayman. Rahmat. Uni ustiga buyruq kelmagan. Buyruq. O'tiramiz. Qancha buyruq kerak? Mana buyruq. Ha, bugun yomg'ir yog'maydi shekilli.
Yağmurun mu anakası var? Ha biz şimdi yağmurda asfalı basırıp urganı koyamız. Hey! Gap ko'p aylantirmasdan ishni boshlalaring. Ha, naib. Binoga kommunikatsiya o'tmagan bo'lsa qanaqa bo'larkin? Bino bino bilan ishim yo'q. Bugunga yetguncha sochim oqardi. Hozirdan bo'lim. Nima ovqat qilyapsizlar? U, nima ovqat? Adam. Ha? Adam baba. Ha, kartishka palov ekan. Tetrlari yo'ndan. Ishlari. O'tirishi ham belgi tepishdi. Azim aka, buqul mashin tug'ilgan kuni so'ng o'tadi yo'qki. O'ta. Nima qilayotganga o'xshaymiz. Hozir o'yishni to'xtating. Ey yosh qiz, xalaq bermang bizga ya. Truba kabellar o'tkazilmasdan yerni yopish mumkin emasligini bilasiz-ku? Bilamiz. Nega unda yopyapsiz? Yuqoridan buyruq bo'lganda qizim. Shunaqa. Sinim, yo'lingizdan qolmang, boring. Qo'y boring dedim-a sizga. Voy sinim. Qo'y boring, sen yashlashmay qolma. Xalaq bermang. Bu nima qilganing, a? Bu nima qilganing? Naim opa, to'xtating bularni. Ey menga qara. Nimaga to'xtatar ekanman? Oilaviy, mana shu asbal haqidagi xatga qo'l qo'ygani esingdami? Esingdan chiqdimi? Bunga 10 yil bo'ldi. Unda 7-chi sinfda o'qirdim-ku. Nima qildi? 10 yil deganda navbatimiz keldi. Endi asfalt qilishimiz kerak. Yo'q, agar hozir shu yer asfalt qilinsa, ilmiy markazni yana 20 yil kutishga to'g'ri keladi. Ya odamingiz bor deydilar. Nima qilaylik o'zi, ha? Nima qilaylik? Jonga tegdi. Buyruq bormi? Bor. Chiqirni yop, asfaltni bos. Bo'ldi. Yes. Katta katta ol yaxshilab. Obet, yordamchilaring chaqirib qo'yganlar. Katta katta olar ekanmiz. Asfalt qilinadi ko'cha, tomana shu tupikkacha. Qorni ochib ketdi-yu, obet qilinadigan jumash. Labi xo'ja? Ovqatlari qorni ochib ketdi. Nima olib keldi xo'ja? Bilasanmi? Qora ikrami, qizil ikrami, sushi pushimi, nima bo'lsa olib ket. 5ta 5tachi. Ay, yomon bo'lmasdi ham. Çay da mı? Kok çay. Kok çay. Hazap gelsin. Tez açtın. Ammalik. İşleyelim babam. Bu, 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 bu. Asfalt kısaklar çıkayım. Muhtarını. De. De. Hakim işte. Ben bir napşama. Gece bolalar gelmeyi markez kuru verişine vadık gendiz. Ne günde hazır yolunu işçiler asfaltlaşmakçı. Hazır baramız kızım hazır. Hazır baramız hazır hazır. Ne mi bu da? Koynat ko'chasida muammo. Tez bormasiz bo'yib turinglar, Ha, Jumash olib keldingmi? Qayoqqa? Muammo, Jumash, muammo. Tushlik nima bo'ladi? Sen o'zing yeb tur, agar qolsa kelmaymiz. Yo. Kasbni qotishdi-ku. Hey, qanaqa odam o'zi? Qochini yo'ldan. Ey, qoch yo'ldan, ey. Bar bu xushinga bor. Ketdim. Ash. Aziz followerlar. Ko'rib turganingizdek, Koinot ko'chasida haqiqiy triller yuz bermoqda. Agar voqealar rivojini ko'rmoqchi bo'lsangiz, bizning Sho'rbadrin kanalimizda qolishingiz mumkin. Belgi berib borish kerak. O'chir mashinani, ey. O'chir mashinani. Hokimlarni o'zlari tashrif buyurdilar. Demak, bu juda ham qiziq. Qarang, qolgan nima bo'larini ko'raylik-chi. Menga qarang, nima adashurasiz? Bu hozircha hokimiyat balansi turgan oddiy bino hozircha. Ey, menga qara u. Simini o'tkizsa tezroq o'tkizmaydimi, ha? Qani bura rabi. Juda bir katta janjal bo'lyapti menimcha. Sensatsiya. Shok kontent. Hokim o'z yordamchisiga qo'l ko'tardi. Menimcha unga gap qaytarganiga bo'lsa kerak. Endi zo'ravon hokimni jazosini berish vaqti keldi. O'chir mashinani, ey. O'chir mashinani. Nimaga o'chirar ekan?
mana bu asfalt qilish haqidagi arizaga o'zingiz qo'l qo'ygansiz. Esingizdan chiqdimi? Mani hammasi esimda. Naympa, siz ham esingizdan chiqmasin. Qanaqa qilib qo'l qo'ydirganingiz? O'rtoqlar, bunaqa da ilmiy markazi qurilishi chala qolib ketadi. Ey Risolatxon, qanaqa ilmiy markaz? Bu bino hokimiyat hisoblayotgan bir oddiy bino hozircha. Ey, men qarayu, simini o'tkizsa tezroq o'tkizmaydimi, ha? Qani prorabi? Ichkarida topib chiqaymi? Bor chaqir. Hozir. Bosh otman. Voy, shukur Sobitovich. Qaramaysanmi ko'zingga? Qo'y ham oyog'ingni. Mana shu binoni turgan bitgani problema. Quruvchi bo'lmay har balo bo'llaring. Bekorga sallani xalq qarg'an edi. Ey, tirik qolganingga shukr qilsang-chi, Shodmon. Boshingga tushgandan hozir til tortmasdan o'larding. Espe ham menga. Ana, xafa qildinglar. Nima gap xafa bo'lading? Quruvchilar kichkina odam. Shukr sabedi. Yana bir gap bor. Chorbodrin kanalining qadrli followerlari. Bugun e'tiboringizga sensatsional videorolikni havola etamiz. O'zbekistondagi ayrim rahbarlarning haqiqiy yuzini ochib qo'yish vaqti keldi. Qaysi rahbar desangiz, bu hozircha sir. Buni tez orada e'lon qilamiz. Ey sho, hokim so'zini dumli xi bilanmi yoki dumsiz xi bilan o'rayma? Ha, bu roligimiz hokim haqida edi. Lekin qaysi hokimligi hozircha sir. Buni sizlarga bir soatlardan keyin e'lon qilamiz. Sho'rbodring kanalda qoling. Bu hozir juda ham katta bomba bo'ladi. Hey, hokim bo'laman degan tiling qursin shukr. Tinchgina qira qilib yurarmisanmi? Ey, nima deb qo'ydim? Hey, mahallam. Iya, hokim va nima qilyapsiz bu yerda? O'zim qizim shu. Mahallani aylanib yuraman, odamlar qanday yashayapti, qiynalmayaptimi? Nima kamchiligi bor deb sekin aylanib keldim mahallaga qizim. Aldame, Babur sizga ishonmayman. Populizm bu hamma gaplaringiz. Nima deganing? Populizm? Nima u? Nimaga odamlarni urasiz? Ey, astagfirullah. Qachon urdim men? Mana ko'ring, yozib olishdi-ku. Oy! Uh! Hayda! Qanaqa jurnalistsiz? Professionalizm qani? Nimaga bunday ma'lumotni berasiz? Bu fake. Oldin menga telefon qiling. Mendan so'rang, men sizga to'g'ri ma'lumot beraman. Institutda nimani o'rgatishgan? Boshimni qaysi devorga ursam ekan? Mana hammayoq devor xohlaganingizga uravering. Qo'chqor aka, hozir hazilni vaqti emas. O'zbekistonda nechta kanal, nechta radio, nechta jurnal borligini bilasizmi? Hammasi menga telefon qilyapti. Nimaga hokim o'zini o'rinbosarini urdi deb. Yaxshisan, lekin. Menga qarang, rostan ham nimaga urdi sizni? Qo'chqor aka. Siz joydami? Qanaqa odamsiz o'zi? Ey xudoim, buni chorasini topish kerak. Tashlamang. Risolat G'aniyevna hamma narsani chorasi bor. Nima taklif qilasiz? Tak, bunday qilamiz. Shukur Sobitovich o'z xohishiga ko'ra hokimlikni tark etadi. Nima? Keyin meni vaqtinchalik hokim vazifasini bajaruvchi etib tayinlashadi. Keyiniga bir narsa bo'lar. Bundan og'ir vaziyatdan ham chiqib ketganmi shekilli? Sovesti u vas niyat qo'chqor ekan. Yemagan somsamizga pul to'lashimiz kerak. Sizni-da. Balki jurnalistlar bilan uchrasharmiz. O'zim nima bo'lganini tushuntirib beraman. Yo'q. Ni savetuyam. Odamlar o'zi takror shuni kutib turishdi. Agar shunday qilsak, hokim o'z o'rinbosarini yolg'on ko'rsatma berishga majburlamoqchi deb yozib chiqishadi. Nilja. O'tiraveringlar. O'tiravering Qo'chqor aka. Men hammasini o'zim hal qilaman. Siz ham o'tiravering. Xonada chek menga. O'rgildim. Erkaklar. Shu ish boshimga tushib ketsa bo'lmasmidi, a? Nega to'xtamaysan? Ey!
Nimaga menga hamma qarshi? Nimaga menga hamma qarshi Qo'chqor aka? Nimaga tushuntiring menga, nimaga? Mana o'rta hokim, o'zingiz ko'rib qo'ying. Hamma telekanalda bitta gap. Zo'ravon hokim o'z xodimini uryapti. Qo'chqor aka, menda ayb yo'q. Ayb yo'q menda. O'zingiz ko'rdingiz-ku hammasini. Shukr Sobitovich, bu el. Elni og'ziga elak tutib bo'lmaydi. Qo'chqor aka, menchi sichqon dumini ham bosmaganman, aka. Men kelib-kelib shodmonni uramanmi? Ha? A buning boshiga qish tushmasin deb chetga itardim-ku. Gapir shodmon. Aytdim, aytdim. Shukr Sobitovich. Odamlar hozir yomon zo'y bo'lib ketgan. O'zini aybini tuzatish o'rniga nuqul boshqalardan ko'radi. Ayniqsa tepadagilardan. Biz guvohlarni topdik. Ular intervyu berishga tayyor turishibdi. Buni tuhmat ekanligini albatta isbotlaymiz. Risolat G'aniyevna, soddasiz, soddasiz. Odamlar hozir o'zga sayyoralik bor desangiz ishonsa ishonadi, lekin yaxshi hokim borligiga ishonmaydi. Lekin men aybdor emasligimni isbotlayman. Televideniye boraman, to'g'ridan to'g'ri efirga chiqaman, xalqqa murojaat qilaman va hammasini yotiqimdan tushuntiraman. Har holda hokimman, ishonishadi menga. Xayrli oqshom, aziz tomoshabinlar. Siz televizor ko'ryapsiz. Bu esa haqiqat minbarining navbatdagi soni. Bugungi mavzuyimiz biroz qaltis. Kuni kecha internet tarmoqlari orqali tarqalgan video hammamizni hayratga soldi. Toshkent shahar hokimi Koinot ko'chasidagi qurilish ishlarini kuzatish vaqtida o'z yordamchilaridan biriga qo'l ko'tardi. Buni qanday izohlash mumkin? Bugun biz yig'ilishimizning asosiy maqsadi ham shu. Biz shaffoflik sari intilar ekanmiz. Hech kim, xoh u amaldor bo'lsin, xoh oddiy fuqaro, qonun oldida o'z qilmishiga yarasha birdek javob berishi shart. Biz mana shu yerda ushbu vaziyatga oydinlik kiritish maqsadida yig'ildik. Har ikkala tarafni eshitib, to'g'ri xulosa chiqarish uchun. Birinchi so'z navbatini ijozatinglar bilan Qoshlar ittifoqi vakiliga bersak. Marhamat. Gapingiz to'g'ri, hurmatli boshlovchi. Hozir yurtimizda vaziyat tubdan o'zgargan. Odamlar deyarli televizor ko'rmaydi. Hammaning ikkala ko'zi internetda. Ha, biz yoshlarimizni g'arbdan kirib kelayotgan milliy madaniyatimizga yot bo'lgan unsurlardan himoya qilishimiz kerakmi, yo'qmi? Iltimos, mavzudan chetlashmasak. Xo'p, uzr. Mavzudan chetlashmagan holda shuni aytishim kerakki, bizni Qoshlar ittifoqi mana bu bo'lib o'tgan voqealardan juda qayg'udamiz, juda ham qayg'udamiz. Mana masalan, poytaxtimiz hokimi bizni tashkilotga a'zo emaslar. Men gapirishga ham uyalaman. Galstuk taqishni ham hatto bilmaydilar. Men yana shuni aytib o'tishim kerakki, aziz teletomoshabinlar, hurmatli boshlovchi, bizni internetdagi sahifalarimizga a'zo bo'lishni hech qachon unutmanglar. Tashakkur, rahmat sizlarga. Sog' bo'linglar. Rahmat. Qoshlar ittifoqi vakiliga ajoyib nutq uchun o'z minnatdorchiligimizni bildirgan holda so'z navbatini ayollar qo'mitasiga bersak. Biz bo'lgan voqeada larzaga tushdik. Bu nima degan gap? Hokim o'z yordamchisini ursa. Ha, ertaga erlar xotinlarini urmaydi deb kim kafolat beradi? Yoki xotinlar erini ursa-chi? Yoshlar orasida ajrashishlar ko'paygani ham aynan shu sababdan. Oila bu jamiyatning yicheykasi. Shu hokim oilada yaxshi tarbiya ko'rmagan bo'lsa kerak. Zulfiyani she'rlarini ko'proq o'qish kerak edi. Ha, fursatdan foydalanib telekanallarga savol bermoqchiman. Anu Dala degan serialinglar bor edi, nega to'xtab qoldi? Voy, ularning qahramonlari bilan qiziqyapmiz biz. Ularni taqdiri nima bo'lyapti? Shuni iltimos qo'yinglar. Rahmat. Rahmat opajon, rahmat. Kechirasiz, men ham gapirsam maylimmi? Shoshmay turing, sizga hali navbat kelgani yo'q. Ana endi ijozatingiz bilan ko'z erkinligi jamoat vakilining ko'zlariga quloq tutsak, kechirasizlar, so'zlariga quloq bersak. Bu insidentni shundayligicha qoldirib bo'lmaydi. Hokimlarimiz o'z ishchilarini soksa, ursa, nima biz shunday qarab turaveramizmi?
Bugun yordamchisiga qo'lini ko'targan amaldor ertaga xalqqa oyog'ini ko'taradi. Qonun doirasida ish yuritib, zudlik bilan chora ko'rishimiz shart. Axir bizni butun dunyo kuzatib turibdi. Yo'q ekan, ko'rmayman. Vijdon yo'q ekan. Ey, mana gapiring. Mana men eshitdim. Hozir bir daqiqa. Rejissyorimizning aytishiga qaraganda, o'sha mash'um videoni suratga olib, birinchilardan bo'lib o'z kanaliga joylashtirilgan bloger studiyamizga tashrif buyuryapti. Ular hozir haqiqat kurashchisi, zamonamiz qahramoni Shohrux Sho'rbodringni Guldurras qarsaklar bilan qarshi olsak, qani? Operatorlardan shuni iltimos qilib qolardim. Ko'zlarimni krupniy dolsin. Qanchalik azob chekayotganimni butun xalq bilsin. Shohrux, vijdoning bo'lsa rostini ayt, hali ham kech emas. Mana. Yuri yutibmi? Shunchalik azoblanib, haqiqatni gapirsam? Mana vijdonsizlikda ayblashyapti. O, bola. Tuhmat qilgani uyalmaysanmi? Masollanish. Ey, bu yolg'on bu. Bu yolg'on bu. Ey, Shukur Sobitovich, meni urgani yo'q. To'g'ri. Aksincha, meni hayotim saqlab qoldi. To'g'ri. Sizlar. Biz ham o'sha joyda edik. To'g'ri. Gapir. Juda yaxshi postanovka bo'pti lekin, mazza qildim, to'g'risi. Siz yaxshi yodlab so'zlaringizni, har bitta odam so'zlarini yaxshi yodlabdi. Hokim bo'l. Siz o'zingiz dirijorlik qildingizmi bularni hammasiga, yo bo'lmasa press kotibachigasizmi? Ye, tarbiya bergan padaringga. Assalomu alaykum, Qo'chqor Anvarovich. O, Risolat G'aniyevna. Xayrli tong. Nimasi xayrli? Ya. Kayfiyatni tushirmaslik kerak. Bu dunyoda o'limdan boshqa hamma narsani chorasi bor. To'g'ri. Hujjatlarni hammasini yig'ib bo'ldim. Ishlarni taqsimladim. Voy. Bu dog'ni hech narsa bilan yuvib bo'lmaydi. Shuning uchun ketishim kerak. Siz ham ketyapsizmi? Ha. Ha. Lekin bu qadrdon kabinet bilan vidolashish juda qiyin bo'lyapti. Risolat G'aniyevna, bu xonada qancha-qancha ishlar bajarildi. To'g'ri. Qancha-qancha imzolar chekildi. Qancha-qancha yoqalar yirtildi. Oho. Mana meni kreslam. Qadrdon kreslam. Oppoq qinam. Yumshoq qina. Qulaygina. Shunaqa. Lekin hokimning xonasi ham shinamgina, kengina. Tashqari qarasang, bahri diling ochiladi. Nima? Siz ketmayapsizmi? Yo'q. Nima ketishim kerak? Bir ona xafa qilmagan bo'lsam, jurnalistlarni so'kmadim. Blogerlarni urmadim. Ruschasiga aytganda, "Moya sovest chista." Biz bir jamoamiz. Aql bo'lishimiz kerak. Bir odam ketsa hamma ketish kerak. Risolat G'aniyevna, hali ham o'sha demokratiya haqidagi xom xayolmi? Chet eldan o'rgan olgansiz-da, endi o'zingizcha. Bittasi assoqa bersa, hamma ketish kerak. Yo'q. Bizda unaqa emas. Bizda hamma o'ziga o'zi javob beradi. Shuncha kadrlarni qanaqa qilib zaminat qilmoqchisiz, ha? Ochig'ini aytib qo'ya qoling. O'zi shuni kutib yuruvdingiz-a? Eh, Qo'chqor Anvarovich, o'la qolsin shu mansab, o'la qolsin. Men sizga
Üç gün aldım bir yakışı cöyeli maslahat bergenedim. Sizde mi? İçki maclis otkazıp, beni vaktinçalik hakim vazifesini bacarıcı etip tayinlegenimizde şünce macara bulmazdı. Lekin... Lekin de Salat Khan... Siz kalışız mümkün. Sizi özümge... Orun basar kılıp tayinleymen. Şimdi içirali eyalge... Kurpaçanı bir çetiden cay tapılmasa... Üyat bolar ha? Kresleyizem. Mansabizem. Boş çizden kasay. Çündiz mi? Dilim mi? Bayran kıldiyiz. Odun mu sıkınsız? Svoloç. Ha ha. Dilim ne bayran kıldiyiz? Bayran bugün dilinge oynayıp koyu. Risolat ketyapsizmi? Mancha? Siz o'rningizda bo'lganimda arizamni yozib ketgan bo'lardim. Risolat xolisiz, men sizga yotiq bilan tushuntirib beraman hammasini. Nimani tushuntirmoqchisiz? Kecha hammamiz asl yuzingizni ko'rib bo'ldik. Bu yerdan boshqa masala bor, Risolat. Boshqa masala. Shukur Sobitovich. Men qo'ldan kelgancha sizni oqlashga urinib keldim. Hamma kamchiliklarni yashirdim. Lekin kecha oshirib yubordingiz. Kechigishim. Lekin menga hech kim ishonmayapti hozir, Risolat. Ishonmaydi-da. Ishonmaydi, chunki butun respublika ko'z o'ngida blogerga qo'l ko'tardi. Yo, baraka topkur, bloger, bloger mani o'g'lim. Bu hozir tushunmayapsiz-da bu yerda nima desam ekan sizga? Bu fantastiskiy kino o'xshayapti hozir. Bu yerda ikkita olam bor, ikkita olam. Hozir men bu olamda hokimman hozir. Aynı Mehmet, ben hakimman. Lekin aslında ben, şoförman, krekeşman. O şey blogger, ben oğlum hayatta. Siz yesen beni. Şükür Sobitovic, buldu. Buldu. Kanı kodamsız olsa. Şunca irtek edip çarçamadiz mi? Mart bulup, kemçiliklerizi tam oluşuna uğruna gel. Doğrusunu etsem. Siz geçiyorsun gelip giyem, açın hemen. Risolat. Risolat. Rahmat. Shunchalik e'tibordan chetda qolmaganimiz uchun. Shunchalik hurmat qilib kelsalar. Men qo'llarim sinib ketganidan, bo'ynim sinib ketganidan oyog'im singanidan xafa emasman. Men yuragim singanidan xafaman. Dilim ağrım, parça parça bom ketganidan xafa. Bir sababi, razil yomon hokimlar borligi uchun biz hech qachon demokrat davlat quramaymiz. Buni o'zingizlar ham yaxshi bilasizlar. Qachon etilamanga shuni qachon bir massa qilib bir-birimizga xohlagan gapirimizni gapirib, bemalol ochiqchasiga gaplashib o'tiramiz. Bu kechda hech qachon O'zbekiston bunaqada hech qachon rivojlanmaydi, hech qachon. To'ppa-to'g'ri. Shularsizlarmi? Alishib qo'lim ko'tarib ol. Mana. Man hali tirik ekanman. Hali hamma oyog'im chalib. Uchimni olaman. Keyin O'zbekiston uchun kurashaman.
demokratik davlatga aylan. Sikro, sikro. Aylantiraman hali. Sikro. Hokimga qarshi biror narsa deyapsizmi? Videorolik tayyorlaysizmi? Sho'r bodringda yana bomba bormi? Buni nimasini demokratiya deyapsiz? Demokratiya bo'ladimi? Alash. Chaptirikdik ismanga, o'ntirikdik senga. Bo'pti, vaqt keyin almashib olamiz. Kelishdingmi? Da. Assalomu alaykum hokim bova. Yaxshimisan olim bolam? Nega ishlamassiz? Ishdan ketdim. Qanaqasiga? Bizni iltimosimizchi. Kechir jiyan. Qo'limdan kelmadi. Axir va'da bergan edingiz-ku. Biz ham bemaqtanib qo'yadik. Laboratoriyamiz bo'ladi. Fizik ustozimiz ham xursand bo'ldilar. Nahot kelin fan haqida qayg'oradigan amaldor topildi deb. Yuring ezmalaring xomma. Tupa-tuzu aqlli yigitsanlar. Buni ustiga salkam 5 ta ham orimsizlar. Ha, laboratoriyasi yo'q olimmiz. Hatto bitta kompyuterimiz ham yo'q. Dadam to'g'ri aytgan ekanlar. Amaldor bilan sinoptiklarga ishonib bo'lmaydi deb. Qishda qor so'rasang ham bermaydi. Tota. Yirtma bu yoqqa berjan. Bilasan nima qilaman? Ilmiy markazni ochaman. Risolati ishonchini qaytaraman. Hokim sifatida emas, odam sifatida so'z beraman. Kelishdingmi? Ha. Baraka. Ha. Qani men ko'rsatib qo'yaman. Shukr Sopidovich. Shunda tasnim bo'lmaydi. Hoji tepa, sizga necha marta aytdim, xonani meni yo'g'imda yig'ishtiring deb. Ertalabdan kechgacha kabinetda yalpayib tuxum bosgandek o'tiraversangiz, qachon tozalaymanmi? Meni stolim narsalarga tegmang. Voy, qachondan beri bu stol sizniki bo'lib qoldi? Hali buyruq chiqqan yo'q-ku. Sizni ishim bo'lmasin, buyruq chiqadimi, chiqmaydimi? Bu vaqtinchalik masala. Menga qarang, chiqib ketgan xonamdan chiqing. Voy, chiqaman. Chiqaman, mana chiqib ketyapman. Mana, yana bittasi keldi. Kallasi bo'm-bo'sh, nima ish qilishini bilmaydi. Chaqirdingizmi Qo'chqor Anvarovich? Ha, chaqirdim. Nega qaray? Endi har xil chala bo'yotgan ishlarni joy-joyga qo'yadigan paytimiz keldi. Так, bunday qilamiz. Shukr Sobidovich Mercedes'ini oborib garajga tiqas. Haydovchisini ishdan bo'shatib oling. Alo, Koinot ko'chasida qurilayotgan imorat bor-u, o'shani ham to'xtating. Yo'llarni asfalt qilib tashlang. Lekin hech qanaqa lekin pekini yo'q. Aytilgan ish qiling. Yozma buyruq kerak, Qo'chqor aka. Agar qo'limda dokument bo'lmasa, bu gapimni bitinga ilmaydi. Dokument? Malades. Bu to'g'ri. Maya shkola. Dokumentni tayyorlab qo'yganmiz. Jon hokimimizni iste'foga chiqishlardan oldingi oxirgi buyruqlari. Buni ko'paytiringda kerak joyga tarqating. Baray, bajari. Xo'p, mana. Assalomu alaykum. Shef. Ha, men. Hammasi joyida, shef.
hammasini yes qilib qo'ydim. Obyekt shu bugunoq sizniki bo'ldi deb hisoblayvering. Ha? Hujjatlarni tayyorlab qo'ydim. Faqat siz ham endi haligi o'z aytganingizdan qaytmasangiz bo'ldi, shef. Turing. Nima qilyapsiz o'tiribsiz? Kattalik nima demoqchi? Shukr Sabitovich. Nima? Men sizni vijdonan iste'foga chiqdi deb o'ylabman. Men vijdonan o'z joyimga qaytishga qaror qildim. Bolalarga bergan va'dam ustida turmasam, men o'zimni u dunyo bu dunyo kechira olmayman. Unda nima qilay? Mayli chaqiring. Qo'chqor aka. Majlis yig'ishtiring aka, iltimos sizdan. Ish qilaylik, ish. Binafsha Telegram kanalining aziz followerlari, barchaga salom. Ko'rib turganingizdek, men Koinot ko'chasidaman. Afsuski, mana bu qurilayotgan yangi bino ko'pchilikka kulfat keltirdi. Kuni kecha Sho'rbodrin Telegram kanalida yangi bir video havola etildi. Ushbu videoda Toshkent shahar hokimi o'z xodimini turtib yuborgani tasvirlangan. Ko'pchilik shoshma-shosharlik bilan zo'ravon hokim o'z ishchisini urdi degan noto'g'ri xulosaga keldi. Ammo bir narsani men ishontirib aytamanki, bu yolg'on. Va men buni sizlarga isbotlayman. Biz g'ishlarni tushirib yuborgan o'sha quruvchini topdik. U hozir bizga o'zi hammasini aytib beradi. Aba! Aba! Chuba! Aba! Aba! Chuba! Rahmat Jamshidjon, garchi gaplaringizga tushunmasak-da, samimiy ko'zlaringizdan yolg'on so'zlamayotganingizga ishonamiz. Yo, Shukr Sobitovich, elektr kabeli o'tmaguncha biz ishni davom ettira olmaymiz. Xo'sh, nima muammo? O'tkaz kabeli, nima qilibsizlar? Energetik kerak. Energetik xulosa bermasa, biz hech narsa qila olmaymiz. Turbalarni almashtirmaguncha kabel o'tkazish befoyda. Keyin yana yerni qaytadan qazishga to'g'ri keladi. Xo'p, nima qilish kerak? Vodokanalni chaqirish kerak. Bunaqa diametrli turbalar yo'q, xotin bo'a. Tushunsangiz-chi? Keyingi oyda bo'lishi mumkin. Keyingi oygacha kuta olmaymiz. Ha, unaqa bo'lsa, metall baza bilan bog'lanish kerak. Bizda ham bunaqa turbalar yo'q, o'rtoq. Faqat ustalgi bor. Bosh injenerlar maslahatchi. Agar ma'qul kelsa, deyman. Yo'q, o'rtoqlar. Ustalik turba bosimga bardosh bermasligini hammanglar bilasizlar. Kamida 150 tani bo'lish kerak. Ya, ertaga bir narsa bo'lsa, keyin boshim bilan javob bersinda to'g'ri keladi. Shukr Sobitovich. Assalomu alaykum, Shukr Sobitovich. Yaxshimisizlar? Bo'shmisiz? Ozgina sabr qutiring, Naimpa. Hamma muammolar 5 daqiqada hal bo'lmaydi-ku. Yo'q, men sizga rahmat degani keldim. Va nihoyat, xalq dardini eshitadigan bo'lsiz. Nima? Qizim, bir minutga qara bor. Assalomu alaykum, aka. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? O'sha kuni siz ham shu yerda edingiz. Amaka, intervyu bering, haqiqatni tiklaylik. Quruq gapga hech kim ishonmaydi baribir. Isbot kerak, isbot. Bilaman. O'zim ham boshim qotib qoldi. Menda bitta video bor. O'sha kuni men tug'ilgan kunim edi. Xotinimga selfie jo'natayotgan edim. Mana. Ana jonis, qara. Portret o'xshatdimi? Mana ku, nimaga voqliro aytmadingiz? Ha endi, hamma narsani o'zining narxi bor, qizim. Qancha? $300? Ha yo'q, 300 ming so'm. Ushang. 30 ming sizga bo'ladi. Bering telefonni. Ha, mayli. Yarimtaga yetsa bo'ldi-da. Nimaga hamma yo jimjit? Ishchilar qani? Hammamizni otpiskaga chiqarib yuborishdi. Bino ham konservatsiyada. Qanaqasiga? Obid. Bilmasam. Hokimni buyurdi. Ya, ana, asfaltchilar ham keldi. Yo'q, hormaylar. Ya, assalomu alaykum, aka. Ko'p qo'rqmaysiz.
Alo, Shukur Sobitovich. Men sizga ishongandim. Sizni nomingizni o'qilayman deb reportaj olib yuribman-a. Insofsiz odam ekansiz. Bo'lmagan gapi. Men bo'lish mumkin emas. Men hech qanaqa buyruq bermaganman. Qo'lim qo'ymaganman. Qaytar asfaltchilarni. Asfaltchilar, xabaringlar, xabaringlar. Ahlayapti. Qaytar asfaltchilarni. Ahlayapti. Hozir boraman. Narsak rahmatim-a. Barakallar, Shukur bolam, barakallar. Men senga ishonaman. Hammasini uddalaysan. Ana yurtim bahridan zolasi Toshkent piyolasi. Hey, vajet. Nima qotiribsizlar? Ha? Ya? Nima qotiribsizlar bekorchi bo'lib? Biz bugundan o'tishga chiqdik, hokim bo'la. A binoni xo'jayinlar o'zgartdi-ku. Kim aytsanlarga buni? Prorabimiz keldi. O'zingiz qo'rqmaysizmi? Bino hokimiyatni balansdan chiqibdi. Boshqa odamlarga o'tib ketibdi. Bizlarda ham tashkilot o'zgarar ekan endi. Bo'lishi mumkin emas. Qanaqa bo'lishi mumkin emas? Mana hujjat. Bu yerga berchi. Bu yerga ber. Qo'l. Qo'lingiz ber. Bu mening qo'lim emas-ku. A? Podelka-ku bu. Bu qo'chqor. Badalingga la'nat. Hali men buni shog'ini sindiraman. Tur o'rningdan. Tur hamma o'rningdan. Ikkita quloqingda bo'lsin gapim. Bu Podelga hujjat. Men hech qanaqa qo'lam qo'ymaganman, buyruq ham bermaganman. Tushundingmi? Bu bino hokimiyat balansida. Bu yerda biz bolalarimiz uchun ilmiy markaz ochishimiz kerak. Tushundingmi? Xo'p, bo'ladi. Binoni qachon topshirasanlar? 5-da. 13-chi ishlash kerak. Ishlash kerak, ishlash kerak. 2 smenlab. Kerak bo'lsa 3 smenlab. Kerak bo'lsa men ham kelib yordam beraman. Men ham ishlayman. Hoy, qari hokim bu mening bilagida kuch ko'p. Hali men ko'rsatib qo'ymasanlarga. Yig'ishtirma mana hammasini. Xo'p bo'ldi. Men ko'rmay yig'ishtir hammasini. Xo'p. Menga qara. Nega 5-chi deysan? Baribir ulgurmaymiz-ku. Nima farqi bor? Yil oyi etilmadi-ku. Ulguramiz-da. O'tir. Monji tapa. Nishmada sizga aytishim mumkin. Kabinetni meni yo'q paytda tozalang deb. Siz kabinetingizda yo'qsiz-ku. Farjo. Menga qarang, u sizchi miyangiz aynib qoldi. Bilasizmi shuni? Meni emas. Sizni miyangiz aynib qolgan ko'rinadi. Bu hokimimiz Shukur Sobitovich xonasi-ku. Sizga o'g'il. Mayli. Mana shu burratingiz hozir sayrab tursin. Oxirida ko'ramiz kim kular ekan. Voy. Oo. Hokim Qo'chqor Anvarovich Ahmedov. Voy o'lib qoldim. Balonga balo qoldi. Ey, mening narsalarimga. Agar hokim bo'lsam, bilasizmi, birinchi kun nima qilaman? Nima qilasiz? Sizni ishdan haydayman. Ya, o'zi shunaqa mayda-chuyda ishlardan boshqa narsa qo'ysan kelmaydi. Ey, qarang, shu sizning yoqimsiz ovozingizni eshitgandan ko'ra televizorni eshitganim yaxshi. Qadrli hamshaharlar, hozirgi zamonda har qanday faktni buzib, talqin qilish mumkin. Sho'rbodrin Telegram kanalining asoschisi Shohruh Qalandarov vaziyatga faqatgina bir tomonlama yondashgan. Professional jurnalistika qoidalariga amal qilmay, vaziyatni chuqur o'rganmagan. Guvohlar bilan gaplashmagan, argument va kontrargumentlarni taqqoslamagan. Shunday ekan, qadrli hamshaharlar, xulosa chiqarish o'zingizdan. Toshkent shahar hokimi Shukur Sobitovich, Mahmadana. Professional. Mana shu sabab Mumkinmi? Kel. Hamma joyda. Hey. Sen joydami? Bobojon, siz chiqib turing. Ozgina ishimiz bor edi. Ha. Jumash, boqsa odam bo'lasan. Ojudapa. Hech qayerga ketmay turing. Ha. Ijozatingiz bilan o'zimni tanishtirsam. Korrupsiyaga qarshi kurashish agentligidan mayor Salimov bo'laman. Fuqaro Ahmedov, siz jinoyat ustida qo'lga olindingiz. Yigitlar, kiringlar. Yo'q, bu Bog'dan.
bu tuhmat. Ali ustingizdan arz qilaman, bilib qo'ying. Haqqingiz yo'q. Olgan yeringizga arz qilishingiz mumkin. Tashakkurnomaga kamera o'rnatib qo'ygan edik. Sizning har bir harakatingiz va so'zlaringiz tasvirga olinadi. Qadrli followerlar. Mana shunaqa vaziyatda ham sizlar bilan birgaman. Men bundan juda ham xursandman. Menga tezroq tuzalishimga hamdardlik bildirib, yaxshi niyatlar tilab turgan barcha muxlislarimga rahmat kattakon. Bo'singan suyaklar bitar. Mayli. Lekin singan qalbcha bitarmikin? Menimcha bitmasa kerak. Qadrli followerlar. Men o'z nomzodimni deputatlikka qo'ymoqchiman. Ha, to'g'ri. Oson ish emas, lekin Oliy Majlisda bir kishi O'zbekiston uchun harakat qilish kerak-ku. Kimdir shuna harakat qilmasa, O'zbekiston hech qachon rivojlanmaydi. Xabar keldi mana. Muxlislarimizdan xabar. Xo'sh. Ha. Shunday qiling. Xalqning boshini aylantirishni bemalol eplaysiz. Bu nima deganingiz? Yolg'onchilar safi yana bittaga ko'payarkanda. Ha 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 ha. Nima? Voy. Alish. Patpichiklarim hammasi nimaga kamayib ketyapti? Nima? Shoh. Voy voy. Voy voy. Bu yoqqa bir qara. Mana buni ko'rgan. Patpichiklarim. Ko'rib turganingizdek, vaziyat mutlaqo boshqacha bo'lgan. Toshkent shahar hokimi Shukur Sobitovich hech kimni urmagan. Ehtimol Sho'rbodrin Telegram kanali asoschisi Shohrux Qalandarov bu ishni atayin qilmagandir. Ammo uning shoshqaloqligi tufayli bir odam tuhmat girdobida qoldi. Qadrli hamshaharlar, hozirgi zamonda har qanday faktni buzib, talqin qilish mumkin. Blogerlar yaxshi va yomonga emas, professional va noprofessionallarga ajraladi. Да ну вас. Маринчик, куда? Да вы просто лузер. А сам кайр кетип сан? Эй. Мен сен айтып ошонда. Юклемалык деп. Боре. Маринчикка. Чозат берсеңиз, сол биз өз өмүрүндө бир гапты айтып болмокчу. Бизге лайк эмас. Омадсыз кон. Эшигимде мораласа. Деразамга. Тынмай жомгор томчела. Yuragimni to'xtamay savol o'rtasan Nahot endi kunlarim shunday o'tar Lekin men oldinga talpinib yo'llaring topolmayman Hokim buva? Ha? Bit binoyga quruvchi ekansiz-ku? Agar hamma shunaqa ishlaganda premiya berib bankrot bo'lardi Shodmon. Agar o'g'irlik qilmasdan ishlansa-chi, premiyaga ham pul yetadi. Kamroq gapirib, ko'proq ishlash kerak. Tushundingmi, Shodmon? Borishing qani. Assalomu alaykum, hokim bova. Ye, olim bola, nima qilasiz bo'ldi? Sizga yordamlash uchun kelgandik. Hokim bova, eting nima qilaylik? Sizlarchi, olim bo'lsangiz bo'ldi, shuni o'zi yetadi. Ha, uni ham qoylatamiz. Hozir nima qilaylik? G'isht tashlaymi yoki sement qoraylikmi? Hozir uyga borasizlar-da. Darsdan tayyorlab 5 baho olasizlar-da. Keyin mana shu markaz ochilganda kelasizlar, xo'pmi? Xo'p bo'ladi. Xo'p. Ey barakalla, boringlar dar. Olmayman. Lekin sen meni adashtirib, yulduzlarga uchsang. Bulutlardan qanotlarga sap, osmonga Naypa? Ha? Bo'ldimi? Ko'ngiz joyiga tushdimi? Erga tekkanimda ham bunaqa xursand bo'lmagandim-a. Lekin qoyil, qoyil. Og'ir, ochilish kuni ham bilan ishlayapti.
Ey haypajor, bo'ldi ishlaylik. Qo'ygin kamerani. Bero, bero, chaproq qo'y. Ey, shunda ham chiroyli ko'rinmasan. Gap chiroyda emas, gap menda emas, gap jarayonda. Hamma jarayon ko'rinsin. Bo'l, motor ber. Ha, xo'p, mana, tayyormisan? Boshladik. Assalomu alaykum, hurmatli hamshaharlar. Va nihoyat, va nihoyat uzoq kutilgan kun. Bugun poytaxtimizda bolalar ilmiy markazi ochilyapti. Bilimga chanqoq bolajonlarimiz yangidan yangi ixtirolar qilib, butun dunyoni zabt etishadi. Kim bilsin, ehtimol birinchi O'zbekistonlik Nobel mukofotining sovrindori ham aynan mana shu yerdan chiqar. Qani marhamat. Qarsak. Assalomu alaykum. Xush kelibsizlar. Gapirishingiz kerak, Shukur Sobitovich. Shuncha inson sizni eshitaman deb kelgan. Men unaqacha gapga ustamasman-da, ming bor uzr so'rayman. Nima desangiz ham yuragidan gapiring, yuragidan. Yuragidan gapiradigan bo'lsam, hammangizga rahmat. Shodmon. San mana desan. San mujiksan, Shodmon. Rahmat. Naympa, sizga ham rahmat. Siz mashinani niqta turmasangiz, buni ishlamas ekan. Rahmat. Bloger bolalarim, sizlarga alohida rahmat. Haqiqatni yozvasizlar. Lekin shoshilmanglar. Bizga like emas, haqiqat muhim. Ab barakalla. Lekin mana alohida rahmatim, alohida rahmatim. Mana shu mana wunderkind bolalarimga. Sizlar mana ishonchimni o'zimga qaytardinglar. Ko'zim ochdinglar. Sizlarga katta rahmat bolajonlarim. Bizni O'zbekistonimizni, yurtimizni kelajagi mana shu bolalarimizning qo'lida. Barakalla. Qoch barakalla xalaq qilmasa bo'ldi. Sizga ham rahmat, xotin bova. Menga rahmatmi? Ha. Voy o'ynanib ketdingiz sizlardan. Voy menga ham rahmat deganlar bor ekan. Voy, Shodmon. Ish qilsang ham gapirishadi, ish qilmasang ham gapirishadi. Shu joyga bitta qiziqarli rivoyat esga tushib qoldi. Shuni aytib bermoqchiman. Ma'lummi? Rahmat. Bir odamni eshagi xotini bor ekan. Hali odam xotinini eshakka o'tkazib yo'lda ketyapsa, hali uni ko'rgan odamlar, "Shu ham erkak bo'libdimi?" "Ey, ey, erkak xotinning quli bo'lib qolibdi-ku. Xotinni eshakka o'tkazib olib ketyapti-ya." "Qo'ye," desa hali odam shu gapni eshitib qolib, eshikni to'xtatib xotiniga xotin iltimos, sen chiqar xotin, men o'tirib keta qolaman. Odam gapirib tashlayapti. Bitti-yu, o'zi o'tirib yo'lda ketyapsa, odamlar ko'rib yana gapirish boshlashdi. Mana bu erkakni qada. Qani bu ayol kishiga bo'lgan hurmat? Qani bu ayol kishiga bo'lgan e'tibor? Baraka topkir, eshikdan tush xotiningni o'tqiz. Desa hali odam eshitib qolib, eshikni to'xtatib, o'zi ham eshikdan tushdi-da, xotin. O'zimiz yayov ketirib debdi. Er xotin yayov ketyapti, eshikni yetkazib. Hali odamni ko'rib qopdi. Yana gapirish boshlashdi. Mana bu taxmoni qara. Voy, tomi ketganlar. Ey, qopqa odamsan, aql fikr zakovat yo'mi? Yoringda tayyor eshak turibdi. Eshakga o'tirlaring. Ha, o'tirib mazax ketmaysanlar. Eshakda va ahmoq. Biz hali odam eshakni to'xtatdi, xotinni. Keldi, kelamiz o'tiringlar eshakka. O'tirsang ham gapiryapti, o'tirmasang ham gapiryapti. Undan ko'ra ikkalamiz o'tiring deb mazax ketamiz eshakka. Xullas qaram, eshakka er xotin o'tiribdi. Eshak yo'lda ketib turib, hali odamni endi gapiraman desa, eshak o'lib qoldi. Qissadan qissa shuki, o'rtoqlar, ko'p gap eshakka yuk. Ishlaylik, o'rtoqlar, ish qilaylik. Do'stlar, tadbirimiz ajoyib va g'aroyib o'tmoqda. Ana endi sizning ijozatingiz bilan mana shu muhtasham bolalar ilmiy markazining ochilish marosimini eng asosiy qismiga navbat beramiz. Marhamat, Shukur Sobitovich. Thank you.
Aha. Oy oy, adam uzarı gelir gelir. Baksana sana. Vay dedesin. Hadi. Rusulat Ghaniyevna! Ne zaman buldun? Yine kameramat mı? Ha? Bir nefşe kanı, operatör. Bir nefşe? Ha. Kanada bir nefşe. Adam dönerken bu halde. Şimdi bu halde. Rusulat Ghaniyevna? Kim buldum ben? Yürüm. Yürü. Sen geçe. Adı? Ne dediğiniz bu? Rostan mı? Vay. Vay, vay uzun masallarım. Vay Huda uzun güçlü. Bir hafta yattınız, bir hafta. Kursatmaya vraçım, tabibim kalmadı. Anu, Lolli mahallegi bor gelimsizce. İkide fal bünge. İkide fal bünge bardım dedesi. Avare buldunuz digin. Bir saatten beri nümen cevre yapmasız ge. Avare buldunuz. Anu adam kademe yetmez mahalle boru. Nümeydi namı? Gerdiş mi? E xullas, o'shanga borgansiz. E qorong'ida yo'lni ko'rmasdan labavoyga poq qaytib urilibsiz. Ha, undan keyin koma. Bir hafta. Ha, yana kamiga har kuni aloqsiradiz. Bir risolat deysizmi, shodman deysizmi? Bir qo'chqor akalarni eslab chiqdingizmi, bilmayman. Naympa, naympa. Ah, naympa. Naympa, naympa deb yotganlaringiz. Yo'rgildim. Mashina nima bo'ldi, mashina? Voy, mashina labavoyni shunaqa yengi qilib qo'ydim. Yo'g'i? Yangi sotib olib shunda qo'yib qo'ydim. Ye baraka. Ha, otog'i. Ha, chumurlaringdan. Ha, o'zim urg'ining mana otog'i. Pulni qatdan olar pulni. Pulni. Ha. Aytgancha, pulni. Ha. Ano, siz bilan yozgan bomba xabarimiz bor-ku. O'shani ovozi bilan shunaqa like, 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 like. Yig'ishtir karam sho'rmayana. Masanga birov tuhmat qiling deganmanmi? Ha? Masalan shuncha o'qitdimmi? Xo'p aka. Yo'qsa bunda haqiqat yo'qsa ham bo'lmaydimi? To'g'ri nima o'qiding? Pul to'ladimmi? Beyonnongnun. Yosh ko'raman. Jo'nda bas. Kivoli. Ha, okay. Kivola qoli. Mana, to'xting. To'xting. Ha. O'zi uyda o'tirsangiz bo'lardi, komadan endi chiqdingiz. E, men uyda o'tirsam sanlarni kim boqadi? Ha, shukr. E. Siz alıp kapsan o? Ya, Naimpa yana siz mi? O? Ya, uzun. Amma can maile, ben bara kalayım. Yakşı barıp ki balım. Ya, bir nefşey mi? Assalamu alaikum. Naimpa, kim bu? Cihanım, ne miydi? Ha? Ya, yok şimdi uzun. Bana Şahrukhan kutu o kaldı anca. Ha, bir kuda bulamın ikimizdi. Ha? Gelip gelip, sen bana kuda bulamam mı? Ha? Salpasura düşeyin Naimpa. Ya, ya kuda bu ses. Ben de odamla kudu bu sizde. Kimsen? Şükür Sobitovich. Doğru mu? Sobitovich. Haa. Yee. Koma yaktı be. Yaşı bu arke değil dedesi. Hey. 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 Doktor. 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 Aha. Doktor. Okey. Assalamu aleyküm. Moshinam bizib qoldi. Xo'jayinni tez majlisga olib borib qo'yish kerak. Aka, iltimos, rozi qilamiz. Aka, xafa qilmanglar. Ha, hop, hop, hop. Iltimos, akajon, shoshmaymiz. Abu, motor kesibdi-ku, aka? Yo'g'e. Ha, ye.
Amını kaçan hürmetle karattın? Bir makattan bilemem, bizi şerigimiz bile anlaşıp haydiyemiz. Almaşıp. Ha? Maşı almaşıp haydiyem. Hamma yanı tıktılar yukam. Aki o zobar koyalas mı? Abi, münaka kaçan maşineden kiyin? Münaka ne? Aşkan ha, maşinede getirelim. Git oramız. Becerisi ki. Yakşı et olayım, bu bacı. Maşinada haydarsız menge yoktu. Yordancım ne uçuraşım? Siz işge valla. Dolat çıkayım. Yüreği kotar mıydı? Sağ ol yukken. Bu dünyada koptur savunla. Love.